Lekin nega otam misol uchun ertalab 7 da chiqib ketib, kechki bir xil payt 12, 1 da keladi-da, lekin nima uchun ko'p narsa yarata olmaydi? Bolalarga ingliz tilini o'rgatib, dollardan millioner bo'lish mumkinmi? Puli ko'p odamga yoki bilimi ko'p insonga birdan havas qilamiz. Lekin o'ylamaymiz, u pulni qayerdan topgan? Men o'qitishga bel bog'ladim va o'zimni millionlarimni topishni boshladim. Ko'pchilik faqat Amerika bu pulni ko'chadan supurib olish deb tushuntiradi. 5 minut, 10 daqiqada sizga yo viza berish tasdiqlanadi yoki bermaslik tasdiqlanadi. Ota-ona hech narsa demaydi. Amin ettim, mana repetitor desem, ya bu yosh bola ku deydi, şu yosh bola tayyorlayapti dedim. Ki gramatikani 36'dan 36 içken o şapaydı. Pul topuşu için bu okul merkezi açı şart demez mesela. Birinci kadımımız, yani kasbimga nisbatan xiyonat qilishimga sababchi bo'lgan baland binolar oldida rasmga tushgan odamni ko'rsak, har doim shunaqa yashaydi deymiz. Lekin bilmaymiz u 18 soat pechkani yonida yoki qiyin ish qilib 6 soat kinashi o'zini hayotidan mazza qilayotgan bo'lishi ham mumkin-ku. Bir kun ishlashni shunda to'xtatgan kuningiz deyarli hech narsa qilmaganingiz anglaysiz. Bitta Amerikadan kelib bir sim topmagan insonni ko'rganman. O'shanda bilganmanki endi masalan bizda vaqtida bitta militsionerda so'ksa bir narsalar bo'lib ketadi-ku. Nima uchun o'qituvchini bizga tarafini olmasligimiz kerak? Olish kerak. 19 yosh, 20 yosh bo'lsam, endi Westminster universitetda o'qimasdim. Sababi Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Bugungi qahramonimiz san'atkor emas, lekin u o'z kasbini san'atkoriga aylangan. Qahramonimiz biznesmen ham emas, aksincha sharafli kasbi tufayli pul uning ortidan quvadi. Qahramonimiz inglizlarga ingliz tilini o'rgatgan, o'zga yurtda shoh bo'lishni xohlamay, O'zbekistonga qaytib, ming-minglab o'zbeklarga ingliz tilidan dars bergan o'qituvchi. Xullas, bugungi qahramonimiz Express Ailes o'quv markazining asoschisi va rahbari Aziz Abdurazoq bo'ladilar. Biz ularni Toshkent shahrida joylashgan xonadonlarga keldik. Eslatib o'taman, intervyularimiz mobaynida ilk marotaba haqiqiy o'qituvchining xonadoniga kelishimiz. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Salomatmisiz, omonmisiz? Biz mehmon kutayotgandik deb yo'q qo'ysa-da. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Allohga shukr. Keling, xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hamma yaxshimisiz? Salomatmisiz, omonmisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Allohga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xolajon. Yaxshimisiz? Salomatmisiz, omonmisiz? Bezovta qilib qo'ymadingmi? Yo'q, yo'q, bezovta qilmadim. Bolalarga shukr. Ishimiz yo'q, bekorchi. Joni sog' bo'lsin. Tinchlik, omonlik bo'lsin. Mana shu 2022 yilimiz yaxshi o'tdi. Mana shu yil barakali bo'lsin. Aziz jonlarga ham ishiga omad keltirsin. 2023 yilda ularning ishida baraka bo'lib, ko'p elimizga, yurtimizga xizmat qilib, ko'p shogirdlar tayyorlasin. Qilgan mehnatlarining mevalarini ko'rishsin. Elga xizmat qilishdan charchamasin. Sizlar mana shu qilinayotgan mehnatlarni yuzaga chiqarishga yordam berganingiz uchun rahmat. Yaxshi kunlarda, to'ylarda uchrashamiz. Aziz aka, faqat ingliz tilidan dars berib, bolalarga ingliz tilini o'rgatib, dollardan millioner bo'lish mumkinmi? Mumkin, chunki bu sohada o'zim ham mana shu bosqichlarni o'tdim. Ya'ni talabalik davrimda, hattoki mana shu Westminster universitetida o'qigan paytimda bilasiz, kontraktlar juda baland edi. Ko'chada ishlashga majbur bo'lardik. O'zimni kontraktimni o'zim bepladim mana shu ta'lim jihatdan. Ya'ni bu o'sha paytda 5000 dollar bo'lsa, endi so'mdagi ekvivalentiga teng darajada va o'zimni kunimni ko'radigan darajada bo'lishga harakat qildim. Endi birinchi yili ota-onam qo'llab-quvvatladi. Bu uchun alohida tashakkur aytaman va keyingi yillarda mana shu o'qitish tufayli o'zimni millionlarga ega bo'ldim. Yangi yilda yangicha sovg'alar ulash vaqti keldi. Buning uchun Media Park sizga qulaylik taqdim etadi. Biz esa ushbu qulaylik haqida sizga hikoya qilamiz. Ketdik. Siz bayram arafasida arzonlashtirilgan sovg'abop voucherlarni Media Parkdan qabul qilib, yaqiningizga sovg'a qilishingiz mumkin. Mening yaqinim esa sizsiz.
oling. Agar siz biror korxona yoki tashkilot rahbari bo'lsangiz, xodimlaringizni shunday voucherlar bilan xursand qilib, ularning mehnatini munosib rag'batlantirishingiz mumkin. Sovg'aga voucherni olganlar esa Mediaparkga kelib, Mediaparkdagi 27 ming xildagi barcha buyumlardan xohlaganini sotib olishadi. Mobodo voucherning puli yetmasa, uni yonlardan to'lashadi. Ha, aytgancha, Mediaparkda halol muddatli to'lov ham bor. Bemalol muddatli to'lovdan foydalanishlari mumkin. Lekin mana bu zo'r ekan. Mediapark voucherlari minimal 200 ming so'mdan boshlanadi. Ularning amal qilish muddati esa 3 oy. Demak, sovg'aga ega bo'lgan inson xarid borasida biroz o'ylab olishga ham ulguradi. Kattaga rahmat. Salomat bo'ling. Hoziroq Mediapark tomonidanlaring biz voucherlarni tayyorlab qo'ydik. Bayramingiz bilan. Xo'p, endi misol uchun bu faqat sizni hayotingizda bo'lganida, yon atrofingizdagilarda ham shunaqa millionerlik, ya'niki faqat ingliz tilini o'rgatib millioner bo'lganlari bilasizmi? Endi hozir bu sira emas, bilasiz, o'quv markazlarida hozir ba'zida universitetlardagidek yoki ulardan yuqori oylik to'lashadi. Mana hozir internetlarda ham ko'rishingiz mumkin. Chunki bu zarurat shunchalik kuchayib ketdiki, masalan, maktablarda misol uchun ba'zida ingliz tili darajasi yuqori bo'lmaydi. Yoki universitetdagi talabalar soniga o'tiladigan yaxshi darslar soni yetarli bo'lmaydi. Bundan tashqari yaxshi ish kerakmi, chet elga ketishni xohlaydi. Ya'ni hamma uchun ingliz tili zarurati bormi? Talab ko'paygan sari bilasiz, narx ham oshadi. Eng muhimi yaxshi o'qituvchiga talab juda yuqori hozirgi kunda. So'z boshida siz haqingizda bir gap aytdim. Hamma Amerikaga oshiqadi. Hamma Amerikani vizasini olishga harakat qiladi va u yoqda o'qishga, u yoqda ishlab qolishga harakat qiladi. Lekin sizda bu teskarisi bo'lgan. Siz u yoqda o'qib turgan joyingizda, ishlab yurgan joyingizda Amerikani tashlab O'zbekistonga dars berish uchun kelgansiz. Buni asosiy sabab nima bo'lgan? Endi men o'zi AQSh vizasiga bir necha bor murojaat qildim. Mana shu 2008-yilda working travelda biz borib ishlab kelmoqchi bo'ldik, ya'ni ko'pchilik yoshlarga o'xshab hozirgi kunda. Lekin afsuski viza ola olmadim. 2 marta kirdim ham, 2 marta ham o'tkaz oldim. Rad javobini oldim va keyinchalik men o'qitishga bel bog'ladim va o'zimni millionlarimni topishni boshladim. Men 2014-yilda borganimda o'zi allaqachon oyiga misol uchun $1000 tepa pul topishni boshlagandim. Va natijada men borganimda Amerikada, ya'ni ko'rdimki, baribir mehnat oson emasligini, o'sha mehnat, o'sha bu yerdagi mehnat u yerda ham borligini. Va o'shanda ya'ni hech qanaqa narsa, ya'ni pul jihatdan bu narsa meni misol uchun o'sha yerda qolishga undamadi, chunki pulni bu yerda ham topa olardim. Bir necha kun masalan o'sha yerda misol uchun ishlash jarayonlarida sezdimki, misol uchun ya'ni mehnat qilsa baribir pul topishini. Eng muhim tajribam ham o'sha bo'ldi. Mana hozirgi kunda ham ertalab soat 7 da ish boshlayman, kechki 9 gacha. Endi bu qaysidir tarafdan to'g'ri pulga topishga bo'lgan intilish, qaysidir tarafdan bu mas'uliyat sababi. Bizada bilasiz, ko'p ishchi aholi misol uchun yoki ertalab 7 da o'qishi mumkin yoki kechqurun. Ya'ni bu talab jihatdan men majbur bo'lamanki, ularni mana shu paytga chaqirib o'rgatishimga. Ya'ni mana shu narsa, men o'ylaymanki, agar balki 2008-yilda Amerikaga borganimda balki qop ishlab o'sha yerda o'zimni oyoqqa turishimni boshlashim mumkinidir. Lekin 2004-yilda bu sohada kechikkandim, chunki men o'zimni yo'limni topib olgandim, o'zimni millionlarimni topishni boshlagandim. Shu uchun men uchun faqat hozirgi kunda Amerika faqat o'qib kelsa bo'ladigan, dam olib kelsa bo'ladigan. Ya'ni men o'zimga juda yuqori plan qo'ymayman yana bir tomondan, chunki meni misol uchun $15,000 bormi oyiga, masalan 5,000 mi? Birinchi o'rinda o'zimni xarajatlarimga yetish kerak, ma'lum darajada saving qilishim kerak, ya'ni tejashim kerak. Va eng muhim narsa, meni hayotdagi prioritetlarim bor, ya'ni birinchi o'rinda ota-onamga qarashish, ikkinchi o'rinda o'zimni misol uchun o'zligimni yo'qotmaslik, uchinchisi bu farzand tarbiyasi. Mana shu 3 ta faktor hozirgi kunda meni O'zbekiston bilan, o'z yurtim bilan bog'lab turadi. Hozir misol uchun juda ko'pchilikka
Amerika vizasını alışka yordan beri yapsız. Cüdü köpçelik ki. Hop, sır bu mesela, bunu vizanı alış sırları nimadan ibaret? Şimdi bilasız bize de, misal için bazı da şunaki galetle buladı ki, kandidat misal için hakkani uçuştu haklıydı. Amerika kızıktırmıydı çünkü ailevi galet diyem yakışı. Lekin kirganda vizadan rad cevabını aladı. U menimcha o'ylayman ki bu o'zidagi bor imkoniyatlarni ochib bera olmaslik edi. Masalan, bor dokumenti, o'zini moliyaviy holatini, oilaviy holatini ko'rsatib beradigan to'g'ri dokumentlarni taqdim etishi. I viza shunaqa intervyusi shunaqa jarayonki, bu 5 minut, 10 daqiqada sizga yo viza berish tasdiqlanadi yoki bermaslik tasdiqlanadi. Ya'ni bu juda kam miqdorda vaqt jihatdan. Endi agar siz tayyor bo'lmasdan kirsangiz, o'zingizni bor holatingizni ko'rsata olmasangiz, siz rad javobini olishingiz aniqroq. Bu birinchidan. Ikkinchidan, viza olish uchun bu birinchi o'rinda maqsadlar, ya'ni muvofiqligi bo'lish kerak. Masalan, hozirgi holati Amerikadagi ta'lim yoki sayohat va keyingi holati. Agar u sayohatga ketayotgan bo'lsa, avval sayohat qilganligi ikkinchidan O'zbekiston yoki o'z yurti bilan bog'laydigan rishtalar, misol uchun ishi, oilasi, bolalari bo'lishi. Ya'ni bizani asosiy maqsadimiz nomunosib kandidatlarni qanaqadir ayyorona yo'llar bilan o'tishiga yordam berish emas, balki ularni bor dokumentini to'g'ri ko'rsatish, anketasini to'g'ri to'ldirishga yordamlashish, maslahat berish. Top universitetlarga qanaqa qilib murojaat qilish bo'yicha maslahat va o'zimizni tajribamizdan, ya'ni noto'g'ri maslahat bermaslik. Misol uchun, ba'zida biz bilamizki, ko'pchilik faqat Amerika bu pulni ko'chadan supurib olishdi deb tushuntiradi. Lekin men bor faktlar aytganman, chunki nima uchun men hozirgacha Angliya vizasi bilan ko'proq shug'ullanmadim? Chunki u yerda bo'lmaganman, lekin Amerikani ko'rganman. Amerikan barcha shaharlarda qanaqa odamlar yashaydi. Hozirgi kunda mana o'zingiz oxirgi statistikasini ko'rgan bo'lsangiz kerak. 65% aholisi oylikdan oylikgacha yashaydi. Endi bu bildiradiki, bu unaqa sehrli diyor yoki pulli degan joyi yo'q. Bizga ko'pincha baland binolar oldida rasmga tushgan odamni ko'rsak, har doim shunaqa yashaydi deymiz, lekin bilmaymiz u 18 soat pechkaning yonida yoki qiyin ish qilib 6 soat kinashib o'zini hayotidan mazza qilayotgan bo'lishi ham mumkin-ku. O'shaning uchun bizga asosiy qiladigan ishimiz til jihatini ham yaxshilash. Misol uchun, mana bu yil hisobidan bolalar nafaqat o'zimiz ingliz tilisini oshirdik, ularga to'g'ri universitet tanlab berish, dokumentlarni to'g'ri taqdim qilish va vizadagi mumkin bo'lgan savollarga o'zi qanaqa javob berishligini ko'rsatish va bizda bilasiz, hozirgi kunda ham moliyaviy holatni ko'rsatish bo'yicha muammolar bor. Misol uchun, ko'p oyliklarimiz endi u tan olish kerak 4 million 5 million bu 300 400 dollar degan. Agar uni taqdim qilsangiz, misol uchun atkaz olishi mumkin. Lekin bizga o'zini masalan binosi bordir, bironta biznesi bordir, qo'shimcha mulklarni ham borligini masalan haqiqatdan bo'lsa, o'shani ko'rsatishga harakat qilamiz. Ya'ni nima bo'lsa ham to'g'ri kandidatga to'g'ri yo'l ochish va kelajakda o'qib, o'rganib yoki aylanib kelib, ya'ni buning ya'ni yurtimiz uchun baribir hissasi bor, chunki yaxshi kandidatlar bo'lsa albatta rivojlanish bo'ladi. Amerikaga borganingizda qo'l kuchiga asoslangan ish ham qilganmisiz? Endi men o'zim juda qiziq voqea bo'lgan, ya'ni sigaret do'konda ishlaganmiz. Ya'ni o'zi sigaret chekmayman, bilasiz. Lekin misol uchun sigaret nomlarini bilishingiz kerak, bu birinchidan. Ikkinchidan, Amerikada bilasiz, shiva boshqacha. Misol uchun, men borganimda IELTS'dan 8 olgan bo'lganman, lekin borganimda bir haftalar shivaga tushish qiyinlik qilgan, misol uchun, chunki tezlik bor u yerda gapirishda. Keyin o'zini shivaga xos bo'lgan iboralar bo'ladi. Lekin yana bitta narsa shuki, ya'ni bu haqqoniy juda tez xizmat qilishingiz kerak. Men hozirgi u ish bilan qiyoslaganda hozirgi 14 soat ishim ham yengildek ko'rinadi, sababi biz xohlagan payt o'tirib, dam olib, choy ichib yoki ba'zi soatlarda dam olish soatlari bor. Lekin siz bitta joyda masalan doimiy customer, ya'ni xaridor bilan ishlash bu juda og'irlik qiladi ba'zida. Azizaka, siz uchun o'quv markazining eng zo'r joylashuvi, eng zo'r binosi deganda qanaqa bino,
qanaqa o'quv markazi ko'z oldingizga keladi? Birinchi navbatda shahar markazida bo'lgani yaxshi. Misol uchun mana bu ofisimiz Yunusoboddagisi, mana Megaplanet yonida. İkinci faktor bu metron yonida bo'lish kerak, chunki hozirgi bilasiz, mana bu tirbandlik paytida, ya'ni metro asosiy transport vositasi, ham arzon, ham tez, ham qulay. Va uchinchi navbatda binoni ichkarisida yetarlicha sharoitlar bo'lish kerak. Kirib ko'rsak bo'ladimi sharoitlar? Albatta, kiring. Va shu bilan birgalikda har bir binoni ichida, ya'ni har bir o'quv markazida o'zining natijalari bo'lish kerak. Misol uchun, mana e'tibor qilsangiz, bizdagi ba'zi bir IELTS natijalari yoki viza ko'magida yordam bergan holatlarimiz, yoki bu tarafga qaramasak, misol uchun chet el universitetlaridan maxsus grant yutgan talabalar. Ya'ni bu bola uchun eng muhim narsa, ya'ni biz nima ish qilamiz, nima ish qildik va ular uchun ishtiyoq berish maqsadida. Motivatsiyadir. Qancha oylik topardingiz o'sha payt? Sigaretda ishlab. Endi u paytda bilasiz, ya'ni bir oylik pul $2,800, ya'ni oyiga $700 taxminan. Lekin misol uchun ba'zida ko'p pul topish mumkindir, lekin xarajat degan narsa ham bor-da. Misol uchun oyiga qancha xarajat ketadi? Qancha xarajat qilsangiz siz qiyin hayot kechirasiz, qancha xarajat qilsangiz yaxshi hayot kechirasiz. Ikkinchidan, men o'ylaymanki, bu chet elda ishlashda ba'zida ko'p pul topayotgandek bo'ladi, haqiqatan ko'p pul topadi, lekin siz bitta narsani bilishingiz kerak, ya'ni o'z yurtingizdagidek yaqinlaringizga ko'p yordam bermaganingiz hisobiga deb o'ylayman. Bu yerda nima bor? To'y xasham bor, kimgadir yordam berasiz, ba'zida xayriyalar qilib turasiz. Lekin u yoqda, misol uchun, siz bunday olganda zonadan tashqariga chiqasiz. O'zingizni telefoningizda o'zingiz bilan muloqot qiladigan insonlar, ota-onangiz, aka-ukangiz bo'lishi mumkin. Ya'ni mana shuni hisobiga pul yig'ish jarayoni sal o'xshaydi. Ikkinchidan, mas'uliyat degan hissini his qilish bu pul topishga yordam beradi. Chunki musofir yurti xizmat qilayotgan barcha yurtdoshlarimiz birinchi o'rinda nima uchun kelganligini anglab yetganligini hisobiga pul topish jarayoni bo'ladi. Endi tasavvur qiling, agar o'sha jarayon bizani davlatimiz o'zimizda bo'lsa ham shu holat takrorlanishi mumkin albatta. To'g'ri. Qayerda bo'lsa ham baribir nasibiga yarasha rizqiga yarasha pul topadi. Yana nima ishlar qilgansiz Amerikada? Endi Amerikada men o'zi hozirgacha ham bilasiz, onlayn ta'lim bor, ya'ni men o'zim nafaqat ingliz tili, balki matematika bo'yicha ham tajribaga egaman, ya'ni hozirgacha ham AQShdagi yurtdoshlarimizni ko'pchiligiga matematikadan saboq beraman. Hello, I'm Ashurbek Abji Karimov. I'm 9 years old and I'm in 4th grade right now. Last year I really struggled with math and in English and had bad low grades than others. So I went to a tutor in the summer named Azeka in Express Islets, and now I go to Big Apple Academy middle school. Bye guys. Hi, my name is Marta Gomez Akainfa. I am in fourth grade. I go to PS179, and first time I know math, it was so difficult for me. And next, I went to Azeka and he teaches me, and next I was smarter, and math is more fun now. Bye. Hello, my name is Odina Mirzakayeva, and I'm 12 years old, and I'm in seventh grade right now, and I'm going to Montauk. And in the beginning of summer, I joined Azeka's classes because I was struggling in math, and right now I'm really, really good at math. And I aced all my tests, and I'm really good at it. And I really like Azeka's classes. So yeah. Hello, I'm Ashenbeck. Hey, I'm Ashkoa. Hello, I'm Odina. We all are students of Azeka, and we improved our skills in our subjects. Thanks to him, our class is funner. Bye. Bye. Keyin bitta narsa borki, men hayotda o'zimdan bir tomondan xursand bo'laman, ya'ni yaxshi ustozlarga duch kelganman va buning natijasida mana hozir matematikani ingliz tilida o'ta olaman misol uchun. Ya'ni qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, ya'ni siz bu yurtda bo'lasizmi, boshqa yurtda, hattoki mana yaqinda Dubayda dam olayotgan paytim ham Amerikada misol uchun o'quvchilarga dars berdim, ya'ni
dam olishdan 1 soat kichi nima qilgan tejash orqali. Ya'ni bu onlayn ta'lim bu hayotimni bir mazmuni bo'lib qoldi. Ya'ni qanaqadir har xil onlayn darslar hisobiga hozirgi kunda bu ham imkoniyatimni oshirdi. Ya'ni men endi lokatsiya masalan aynan bir joyda bo'lishim emas, boshqa joyda ham o'tish imkoniyati borligi. Endi asosan endi Amerikaga keladigan bo'lsak, bilasiz, ko'pchilik misol uchun delivery da ishlaydi, ya'ni dastavkada yoki ba'zilar endi hozirgi kunda misol uchun truckda ko'pchilik o'zini nima nasibasini ko'radi. Men o'ylaymanki, bu rizq degan narsa u nima joy tanlamaydi. Men o'zim samolyotda kelayotganimda misol uchun bitta Amerikadan kelib bir sim topmagan insonni ko'rganman. O'shanda bilganmanki, u nasiba har xil joyda beriladi. Masalan, men hozirgi uyimga erishishim yoki mashina olishim yoki men shu biznesga haqiqatan ko'proq hozir pul sarflashni boshladim. Oilamga, misol uchun, yangi imkoniyatlar qidirishga. Ya'ni barchasi mana shu O'zbekistonda berilgan men uchun rizq tufayli deb o'ylayman. Endi baribir bilasiz, ya'ni qushni rizqini berganda Xudo nimaga insonni rizqini bermaydi? O'shaning uchun u joy bilan bog'lash noto'g'ri deb hisoblayman. Xo'p, o'quv markazini ochish fikri deymizmi, g'oyasi deymizmi yoki shunga turtki nima bo'ldi? Endi turtki birinchi o'rinda bilasiz, moliyaviy mustaqillikka erishish. Misol uchun aytib berdim, 2018-yilda Amerikadan vizasidan rad javobini oldim. Bu yerda 5000 dollarlik kontrakt bor. Bu yerda yashash. Kontrakt bormidi bu yerda? Ha, chunki men kontrakt to'lab o'qiganman. Ha. Endi siz tasavvur qiling, buncha xarajat, men endi misol uchun hozir shu narsani aytishim kerak. O'sha 2007, 2008, 2006-yillardagi ya'ni Westminster universitetini obro'yi hozirgidan ancha yuqori edi. Chunki birinchi raqamli xalqaro universitet O'zbekistonda. Keyin o'sha momentdagi hissiyot bu butunlay boshqacha edi. Ya'ni men o'zim milliy universitetini o'qishni tashlab ketishimga sababchi bo'lgan. Ya'ni buni yaqinda bir tadbirimizda ham aytdim. Ya'ni shunaqa bunga bo'lgan ishtiyoq kuchli bo'lganki, mayli qiynalsam ham, mayli mehnat qilsam ham, lekin men shuni o'qiyman. Chunki ota-onam aytgan, o'sha paytda milliy universitet kontrakti 670 ming shunaqa atrofda. Westminster universitetining kontrakti 5 million so'mdan ko'proq. Ya'ni bu degani 8 barobar ko'p. Bu degani o'zingizdan 8 barobar qiyin holatga siz ergashishingiz kerak. Endi buning natijasida men hayotimda juda ko'p qiyinchiliklar bo'ldi. Ba'zida do'stlar bilan bog'liq holatlar yoki pul bilan bog'liq. Lekin men o'ylaymanki, mana shu katta dars bo'ldi. Chunki ba'zida otam aytadiki, nimaga o'sha paytda sen mana shu milliy universitet yoki Westminster universitetida mas misol uchun grant asosida o'qishing mumkin edi-ku degan narsa. Lekin o'qishi mumkin. Odam o'zi misol uchun bitta narsaga qiynalmasa, keyingi narsa paydo bo'lmaydi. Agar misol uchun men kam xarajat qiladigan narsa joyda bo'lsam, balki bunaqa intilish bo'lmasligi mumkin edi. O'shaning uchun, ya'ni o'ylaymanki, ya'ni mana shu o'quv markaz ochish asosiy sababchisi bu kontraktimni to'lash, yaxshi hayot kechirish, chunki bilasiz, Westminster universitetiga o'sha paytda hozir ham endi shunaqa bo'lsa kerak. Ya'ni yuqori daromadli insonlarning farzandlari o'qirdi. Ya'ni biz har hafta misol uchun ziyofatlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Yaxshi kiyinishingiz kerak. Misol uchun birinchi telefonim olishim misol uchun jarayoni kechgan. Ya'ni bu shunaqa momentki, bu insonni yana ham qattiqroq ishlashga yoki taslim bo'lishingiz kerak. Ikkita variantni tanlashingiz kerak. Yoki men o'zim bilardimki, ya'ni o'qitishga bo'lgan qobiliyat yoshlikdan borligini. Chunki IELTS'ga tayyorlanib yurgan paytimda hatto o'qituvchim beradigan ma'lumotni qanaqa qilib yana ham yaxshiroq berish mumkinligi haqida o'ylardim. Men o'zim bir fayl papkalariga yig'ib borardim. O'shaning uchun hozirgi ustozlarga ham aytamanki, birinchi o'rinda o'zingdagi imkoniyatdan kelib chiqqan holda yoki shu kasbga bo'lgan mehrdan kelib chiqib tanlash kerak deb o'ylayman. Chunki ko'pchilik o'quv markazi ochaman deydi, lekin asosiy maqsadi so'rasangiz pul topish.
pul topish uchun bu o'quv markazi ochish shart emas, masalan. Zo'r, misol uchun kafe ochsangiz ham yoki boshqa soha vakili yoki oddiygina misol uchun etik do'st bo'lsangiz ham, misol uchun. Zo'r bo'lsangiz bo'ldi o'zi. Zo'r bo'lsangiz bo'ldi. Qanaqadir o'zingizni, ya'ni biznes qilish uchun ikkita narsa kerak. Bitta sizda yaratuvchanlik qobiliyati, ikkinchisi bu, ya'ni qiyin mehnat, risk qilishdan qochib, tavakkaldan qochmaydigan odam bo'lish kerak. Chunki hayotda bilasiz, ikki xil inson bor. Ya'ni yollaydigan, yollanadigan odam bor. Ya'ni siz o'zingizdagi holatdan kelib chiqishingiz kerak. Men shu biznesdagi tavakkallarga siz tayyormisiz? Ba'zida men xodimlarga aytamanki, kelinglar o'rin almashamiz. Mana siz oladigan 20 millionni menga berasiz, men 6 soat ishlab uyimga ketaman yoki 8 soat, 9 soat ishlab. Lekin siz meni o'rnimda bo'lasiz. Misol uchun o'sha millionlab arenda pulini to'laysiz. I ba'zida misol uchun qo'shimcha xarajatlar, biznes o'zida ketmasligini ko'tarasiz. Yoningizdan pul chiqarasiz ba'zida. I kecha kunduz uni rivojlantirish haqida o'ylaysiz. Endi o'ylab ko'ring, qaysi biriga siz tayyorsiz? O'shandan kelib chiqish kerak deb o'ylayman. To'g'risini bugun intervyu olib, siz haqingizda ancha gaplar gapirdilar, siz haqingizda juda xursand bo'ldik. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Faqat azizakam yaxshi kunlarni ko'ring. Bitta narsa savol kuni bilan yurdi-da xayolimda. Bular milliy universitetga kirganlar, o'qishni tashlaganlar va keyin Westminster, ha? Westminsterga. O'sha paytda gapirmaganmisiz? Nima qilyapsan? Milliy kirding o'qishga, kontraktni arzonroq. Ha, arzon edi. Rahmat kattakon. O'g'limizni qiziqishi uchun nima qilganman? Bir 10-sentabrlarda menga telefon qilib, dadam men o'qimayman. Men yana bir 6 oy tayyorlanib, Westminsterga kiraman. Chunki biz aprel oyida shu o'qish boshlanmasi kelgandik-da. Mürşat Şakirov degan yigit bilan bir 20 minutlik uchrashuv qildik. Shu davrda o'g'limizga u baho berdi degan, shu bahosi qanaqa napravlen, bunday olganda yo'l ko'rsatib berdi da. Men ham shu yo'l ko'rsatgan odamga ishondim. Qiziqqan faniga o'qisin, chunki o'qim qiziqmay shu o'qishga kirib ertaga ishi yurishmaydi baribir. O'zini sevgan kasbida o'qisin deb qarshilik qilmadim. Mayli, o'zing bilasan dedim. Telefonda gaplashdik. Keyin o'zi harakat qilib, o'zi ham ozgina mablag'ini topurdi, bizlar ham ozgina yordam berganmiz. Uncha ko'p yordam berish holatimiz yo'q edi. Shu yangi yilgacha, o'zi yangi yilda bir kichik ustozi, u Murshoddan boshqa yigit edi. O'zi grammatika hamma nimadan chiqib bo'ldi. Keyin aytdi, endi faqat gaplashib turgan ish qolgan. Sertifikat olib tayyor bo'ldi o'qishga. Keyin shu sentyabrda kutib turgan, shungacha ham u to'xtovsiz ishlab shu ishini davom ettirishni boshlab yubordi-da. Bolalarga yordam berish, o'zidan bilimsiz bolalarga. Yo, o'qishni boshladi, yaxshi bo'ldi. Budjetga kirgan bola bir boshqa bir nimani tushunchada bo'lib, chet elga ketish havasi juda katta edi. Shu budjetda o'qisam ketolmay qolaman deb kontrakt o'qidi. Kontraktda ham o'zini qattiq mehnati, kuchi bilan shu mablag' topilaverdi-da. Bizlar ham bor kuchimiz bo'yicha yordam berganmiz, lekin 30% nima yordam berilganmiz. Shu bo'yicha o'qishlarni tugatib, yaxshi, shundan keyin yana shu qiziqish, ingliz fanini o'rgatish, grammatika, gaplashish, nima degan shu aytishga tayyorlash nimasiga o'tib ketdi-da. Lekin siz azaldan o'qituvchi bo'lgansiz-da. Biznesda qanaqadir bir malaka, ko'nikma bo'lmagan. Mana bugun kunda qaraymizki, har bir ko'chada bitta o'quv markazi bor. Bu maydonda yashab qolish, bu biznesda yashab qolish yoki ravnoq topish juda ham qiyin. Sizda bu qandoq kechgan? Endi birinchi o'rinda biznes tanlashimga sabab bu oilaviy holatdan kelib chiqilgan. Ya'ni mening otam Komil Abdurazzoqov o'z davrining, misol uchun, katta avtobazalardan birining boshlig'i bo'lgan. Ya'ni obro' jihatdan juda yuqori lavozim. Bizda ovqatlanish bo'yicha muammo bo'lmagan, lekin qo'shimcha ehtiyojlarimizni qondiradigan darajada bo'lmagan. Misol uchun, biron bir sayohatlar yoki juda ham yaxshi kiyinish yoki juda ham zo'r mashina.
odam otam shunaqa halol inson bo'lganlarki, ya'ni birovni rizqi qiziqtirmaydi. Mana hozir ham nafaqadalar, ya'ni tinch uxlaydilar, halovat topganlar. Ya'ni bu nimaning natijasida, ya'ni o'z ishining halol egasi bo'lganligi tufayli. Lekin bitta narsa meni o'ylantirardiki, nega otam misol uchun ertalab 7 da chiqib ketib, kechki bir xil payt 12, 1 da keladi-da, lekin nima uchun ko'p narsa yarata olmaydi? Men o'sha narsa meni misol uchun kel, men shu xususiy sektorda harakat qil, lekin baribir davlatga yordam berish mumkin. Mana misol uchun biz hozir ta'lim sohasidamiz, ya'ni qanchadir ma'noda ta'limni rivojlantirish uchun xizmat qilamiz deb o'ylayman. Endi mana shu narsa, ya'ni menga turtki bo'lganki, yoki mana shu davlat sektorida ishlab, misol uchun hozir endi yaxshi topadigan ishlar ham bor, lekin ko'pchiligida bilsangiz, qanaqadir bir noqonuniy joylarini hisobiga yuqori daromad topadigan joylari ham bor. Keyin ba'zi joylarda siz noto'g'ri pul topmaysiz, bo'lmaydigan ishlar ham bor, misol uchun. O'shaning uchun, ya'ni bu narsa birinchidan turtki bo'lgan. Ikkinchi narsa, ya'ni biznesda bilasiz, sizda nimadir bo'lish kerak. Misol uchun men aniq bilardim, chunki 4-5 sinfligimda o'zimdan 1 yosh kichkinalar yoki 2 yosh kichkinalarni o'sha ixtisoslashgan maktabga tarbiyalardim, ya'ni matematikasini o'rgatardim, ona tili diktantlar yozish. Ya'ni bu narsa menda teaching borligini bildirardi, chunki o'shanda g'alaba qozonganman, ya'ni o'quvchilarim o'qishga kira olgan. Ya'ni bilasiz, o'qituvchini uzoq muddat ushlashini sabab bu uning natijasi. Masalan, ba'zi bir holatlarda savollar bo'ladi. Nega siz ta'lim sohasida uzoqsiz? Chunki ta'limda bir necha plus tarafi bor. Birinchisi, siz moliyaviy holatingizda muammo bo'lmaydi, bu birinchidan. Ikkinchidan, bu Alloh nasib qilgan, ya'ni bu savobli kasb. Bu ikkinchidan, ya'ni har bir inson o'zining bilimini kimlargadir qoldirish kerak. Bu shart bu. Uchinchidan, ya'ni bu narsa nimaga men nima deb o'ylaymanki, ya'ni yaxshi o'qituvchilar ko'p, lekin yaxshi o'qituvchilar kam. Misol uchun, hammani miyasida bilimi bor, misol uchun birovda juda ko'p bilim bor, lekin uni chiqazib berish degan narsa ham bor. Keyin to'g'ri paytda berish degan narsa ham bor. Masalan, siz bilimni bir kunda bera olmaysiz. Mana hozir ko'chalarda 40 kun, 41 kun, 42 kun bular qatdan oladi, men tushunmayman, chunki bunaqa kunini hisoblab bo'lmaydi. Bu ta'lim bu ikki taraflama bo'lgan holat natijasi. Masalan, sizga men bitta toshni otsam, siz ushlab olsangiz, mana shu natija bo'ladi. Endi tasavvur qiling. Pastdagi odam tayyor bo'lmasa-da, siz toshni otvorsangiz. Misol uchun, qanaqa qilib garantiya berish mumkin? Misol uchun, u aniq toshni ilib oladi deb. Men aytaman bolalarga, men xohlasang bir kunda ham butun ta'limni berishim mumkin. Men 24 soat kun bo'yi ta'lim beraman deb bo'ldi. Siz uchun barcha bilim berildi. Endi tasavvur qiling, u miya ko'tara oladimi? Xotira ko'tara oladimi? Sitv vaziyat ko'tara oladimi? Xullas, juda ko'p faktorlar bor. Albatta. Men o'ylashimcha, men raqobatdan qo'rqmayman, chunki vaqtida shunaqa binolarda ishladikki, yonimizda 3-4 ta, 5 ta, bir xil payt 10 talab o'quv markazi bor. Lekin men xursand bo'lardim. Sababi, hozirgi o'quvchilar bir o'quv markazdan ikkinchisiga kirib ko'radi albatta, ya'ni qaysi biri yaxshiroq. Naborot, bu men uchun reklama qilmasdan ham ishlash imkoniyatini qaysi tarafda bergan, sababi shunday o'quv markazingiz nomini ko'rsa, birroqga kirib ko'rib sizda qoladigan o'quvchilar bor. Bu yana bitta faktor. Ikkinchidan, men o'quv markazda hozirgi darajasiga keltirguncha juda ko'p imkoniyatlarni oshirdim. Chunki dastavval grammatika o'tilgan bo'lsa, endi IELTS ham bor. Yoki SAT bor, SSC bor, misol uchun. Keyin men o'yladim. Masalan, hozirgi kunda bolalarning ko'pchiligi chet elda ta'lim olish uchun yoki nima uchun? Nima uchun shu xizmatni ham kiritmayman? O'sha xizmatni ham kiritdim va Allohga shukrki, mana ancha natijalar qilyapmiz, ya'ni bu yil hisobidan deyarli 40 dan ortiq insonni mana shu viza olib, o'z maqsadlari yo'lida qanchadir xizmat qildik. Endi men aytmayman, misol uchun 100% bu mening xizmatim deb. Men har doim aytamanki, siz tarafingizdan qilinishi kerak bo'lgan ishga yordamlashamiz. Lekin
Amerika konsuli yoki xudo nasib qilganligini biz qilolmaymiz. Misol uchun shunaqa momentlar bo'ladi, bizda mag'lubiyat bo'ladi. Masalan, zo'r kandidatlarimizni o'tkaza olmasligimiz mumkin yoki qanaqadir yordam bera olmasligimiz mumkin. Chunki bu nasiba degan narsa ham bor. Hech qachon odam men avvalgi intervyuimda ham aytganmanki, birov bilan qiyoslamaslik kerak. Ya'ni xudo har xil paytda beradi odamga. Misol uchun bugun berilgan narsa sizga boshqa odam uchun ertaga berilishi mumkin. Bu birinchi narsada. Ikkinchidan men raqobat degan tushunchani aytib ketmoqchimanki, meni raqobatchim o'zim. Sababi men har doim o'zimga savol beraman. Kechagi kunimdan yaxshiroqmanmi? Endi bir tomondan o'ylayman, ha, chunki sababi men oldin kamroq xizmat ko'rsatardim, hozir ko'proq. O'zimning xizmatlar turi kamroq edi, hozir ko'proq. Har kuni siz men natija eshitamanki, kimdir IELTS'dan 6.5 yoki 7 natija yoki 7.5 natija yoki kimdir viza oladi. Mana shu xushxabar ishonasizmi kun davomida menga juda turtki beradiki, uni topadigan pulimdan ko'ra lazzati bor. Mana hozir xonamizda ham misol uchun mana shu kiraverishda ko'rgan siz natijalar. Bular men uchun ya'ni umr davomida nima qildim degan narsa uchun. Masalan, ba'zi ishlar bor, siz xizmat qilasiz. Bir kun ishlashni shunda to'xtatgan kuningiz, deyarli hech narsa qilmaganingizni anglaysiz. Lekin bizning ishimizda masalan har bir natijani men hozir qayta aytib boraman, chunki qachondir to'xtaganimizda, endi baribir har bir inson to'xtaydi. Chunki to'xtash bu insonda ba'zida to'g'ri qaror qilishga, chunki biz hozir hayot shunaqa tezlashib ketdiki, biz faqat pul, ya'ni treninglarda ham pul. Lekin bitta narsani bilishimiz kerak. Hayotda biz pul topish uchun kelmaganmiz. Biz yaxshi inson bo'lish uchun, biz keyingi dunyomizni kafolatlash uchun, biz sinovlar uchun kelganmiz. Masalan, ba'zida biz puli ko'p odamga yoki bilimi ko'p insonga birdan havas qilamiz. Lekin o'ylamaymiz, u pulni qayerdan topgan, nimani evaziga topgan? Bilimini nima uchun ishlatadi? O'zi ishlatadimi bilimini? Chunki bir xil insonlar bor, juda bilimli, lekin hayotida o'zi bilan olib ketadi. Lekin bilish kerak, bu bilim ham omonat. Buni ham Xudo nasib qilganki, sizga bergan. Va siz ham kimgadir o'rgatishingiz kerak, bu ham shunaqa. Ikkinchidan biz o'qitamiz, o'zimizning ishimizni qilamiz. Men aytaman har doim dasturimizga kafolat beramiz. Men shunda kelib turib, o'zimni ishimni halol bajarishga kafolat beraman. Lekin san tarafdan uyga isfa qilinishi, uydagi muhitni yaratib berish, ichingdagi ishtiyoq va Xudo nasib qiladigan men bu ilmni ham bilasiz, Xudo beradi, iymonni, ilmni. Qanaqa qilib Alloh beradigan narsaga men qildim deyish bu noto'g'ri narsa bu. Lekin biz prosta o'zimizning ishimizni qilamiz, vakolatimizdan kelib chiqqan holda. Sababchi shunaqa. Ya'ni bizga kafolat berishga haqqimiz yo'q. Kafolat berishimiz mumkin bo'lgan narsa deyarli o'zi yo'q. Mana xonamizga qarasangiz, mana partalar bor. Misol uchun mana bu stulim, mana doska. Nima uchun ikkita doska qo'yganman? Misol uchun mana bu tarafga so'zlar, mana bu tarafga mavzu tushuntiraman yoki insho yozaman. Biz zamonaviy texnologiyalar ishlatib ko'rdik, lekin sifat jihatdan muvaffaqiyatli chiqmaganligi uchun, ya'ni men o'zim ham kerak bo'lsa bolaga ko'rsatib yozishim uchun va ular ham o'zi sizdan mehnat qilishligi uchun mana shu an'anaviy ta'limni ham ba'zi bir holatlarni saqlab qolishga qaror qildik. Ya'ni maqsad bizga birinchi o'rinda sifat kerak. O'quvchini chalg'itadigan har qanday narsadan xoli bo'lishini xohlaysiz. Shunaqa, ya'ni chalg'ituvchi narsalar, mana bu texnologiya, ya'ni xotira birinchi navbatda, ya'ni inson xotirasi texnologiya xotirasidan muhimligi jihatli borligi uchun birinchi navbatda an'anaviy uslubdan foydalanamiz. Bir kunda nechta bolaga dars bera olasiz? Endi bir kunda keladigan bo'lsa, ya'ni har bir gruppada 10-15 ta bo'lsa, kerak bo'lsa 8 talab gruppalar bo'lsa, ba'zida yuzlab bolaga o'tishingiz mumkin. Lekin bizda shunaqa qilinganki, ma'lum bir vaqtlarda tanaffus olinadi, chunki o'qituvchi ham ma'lum bir miqdorda dam olish kerak. Bu birinchidan, ikkinchidan mavzular o'tilish jihatdan ba'zilari charchatadi. Misol uchun siz kun bo'yi insho yozishni o'rgata olmasligingiz mumkin yoki kun bo'yi gapira olmaysiz. O'shaning uchun ya'ni lekin maksimal jihatdan kuniga yuzlab bolaga xizmat qilish mumkin.
Yo mana shu raqobatchilaringiz tomonidan yolg'on reklamalar ko'p qilinadi-da. O'sha 30 kunda o'rgatamiz, 6 oyda qanaqadir ayrilish nechidir darajasi bo'ladi. Misol uchun, a bu sizni ishingizga noto'g'ri ta'sir qilib qolmaydimi? Misol mana paloncha o'quv markazi palon kunda o'sha nechidir darajaga, qaysidir darajaga olib chiqib qo'yaman deyapti. Aslida endi undoq misol uchun ko'pchilik aniq men qanaqa natijaga erishaman deb keladi. Avvalgi intervyuda ham bir aytgansiz, misol uchun bir kun qolgan yoki 2 kun qolgan meni palon darajaga chiqarib qo'ying deb keladiganlar ko'p bo'ladi. Bu kulguli takliflar aslida degansiz-da. Shu o'rinlarda siz nima deysiz ularga? Endi men o'ylaymanki, birinchi jihatdan insoniylik jihatdan bu noto'g'ri. Chunki sababi misol uchun hamma o'zi biladi necha kunda tayyor bo'lishini. Balki o'sha ustoz balki yillar davomida o'rgangandir. Lekin masalan bolani ham o'sha bilim olish holatini birinchi bilish kerak-da. Misol uchun magistratura darajasidagi bola bakalavr darajasidagi bola bilan bir xil darajada bilim olmaydi. Bittasining dunyo qarashi kengroq bo'ladi. Bu birinchidan. Endi ikkinchidan men o'ylaymanki bu narsa meni biznesimga yoki ishimga hech qanaqa ta'siri yo'q. Balki 2 soatda tayyorlayman degan reklama yaqinda chiqishini kutyapman, chiqib qolsin. Ya'ni bu bitta yomon narsa paydo qiladi faqat. Ya'ni ta'limga ham yolg'on aralashganini xalq prosta his qilishi bu yomon narsa. Chunki ertaga men o'shaning uchun har doim aytamanki ustozlarga, sizlar shunaqa xizmat qilinglarki, biza reklamaga kunimiz qolmasin, i bizani tanimagan odamlar ko'proq eshigimizni qoqmasin, taniganlar qoqsin. Qanaqa ma'noda? Masalan, men ba'zi o'quvchilarimning orqasidan mana o'tgan safar ham aytdim, 48 ta deb, hozir o'sha 52 ta o'quvchi bo'ldi. Bitta kimgadir xizmat qilganmanki, 52 ta tanishi mana shunaqasiga kelgan. Endi tasavvur qiling, yillar davomida men Instagramsiz ishladim, Telegramsiz misol uchun. Hozir ham Instagram prosta bizani xizmatimiz borligini, tirikligimizni ko'rsatib turadi faqat. Boshqa narsa deb o'ylamayman, chunki hech kim. Lekin bu narsa ikkita holat paydo qiladi, tasavvur qiling. Agar ko'cha reklamasi bo'yicha kelsa, u menga shart qo'yadi kelib. Siz tayyorlab berasizmi deydi. Lekin meni natijam tufayli kelsa, u men aytgan hamma narsaga rozi. Ota-onasi kerak bo'lsa, xullas suyagi bizniki, go'shi sizniki deydigan darajada ishonch vakolat beradi. Kerak bo'lsa uring, lekin muhimi tarbiyalang. Chunki u menga ixlos qilib kelgan. Lekin men bu ko'chada men aldab bir soatda nima qilaman? IELTS'ni o'zim uyizga borib o'tib beraman. IELTS sertifikatingizni ham olib beraman deb masalan aldab chaqirishim mumkin. Lekin men 1 minut misol uchun pul topishim mumkin, 10 kun, 1 yil topishim mumkin. Lekin qachondir men yolg'onchi nomini olaman. Mayli, bu odamlarning gapi bu ikkinchi narsa. Unda baraka ham bo'lmaydi u topgan pulingizda. Ana shu narsa. Barakada keyin eng muhim narsa bu baribir halollik talab qiladi. Masalan, hozirgi kunda men nima uchun ba'zida mana motivatsiyalar bo'ladi. Instagram ko'rsangiz asosan pul haqida bo'ladi. Lekin nimaga biza yaxshi hayot, ikki dunyo saodati? Misol uchun o'z kasbini halollab qilishsa, pul o'z-o'zidan kelishligini tushuntirmaymiz. Masalan, men natijaga qiziqaman. Menga 7.5 IELTS kerak, menga AQSh vizasini olish kerak. Menga misol uchun bola grammatikani qisqa vaqtda o'tsin. Pul o'z-o'zidan bo'ladi. Ya'ni siz shunaqa qilingki, misol uchun ikki dunyo saodatini misol uchun o'ylasangiz, qolgan barcha ya'ni siz orzu qilgan niyatlar shuning ichida. Men shunaqa narsa deb o'ylayman. O'shaning uchun men hozirgi kunda ham ya'ni asosan bilimli inson, lekin bilimini to'g'ri ishlatayotgan, puli bor inson, chunki u to'g'ri yo'l bilan pul topadigan inson. Mana shunaqa insonlarga havas qilaman. Atrofimizda juda kuchli insonlar bor, moliyaviy jihatdan deylik, lekin men ko'piga havas qilmayman, chunki hozir shunaqa aqlli gaplar borki Instagramda, lekin men u insonlarni bilaman hayotda. Juda ko'p marta ko'rganman, gaplashganman. Ya'ni o'zligini ko'rsatmaydi-da. O'shani hisobidan men o'ylaymanki, mana hozir nima uchun treningchilarga bo'lgan munosabat tushib ketdi. Sababi bu biznesga qaralib ketdi-da. Bu biznes bo'lmasligi kerak. Ya'ni ta'lim biznes bo'lmasligi kerak. Ta'lim ishini qilish kerak. Pul o'z-o'zidan kelish kerak. Masalan, men hozir
sarflagan vaqtim uchun pul olaman, lekin meni o'qitgan narsam uchun bola pul bera olmaydi. Masalan, men tasavvur qiling, bittasini IELTS olishiga, chet elga ketishini yordam berdi. Uni hayoti butunlay o'zgarib ketdi. Endi tasavvur qiling, u bergan pul mana shuncha afzalliklarni yopadimi? Yopa olmaydi. Ta'lim bahosiz, ya'ni uni bebaho. Lekin bizani o'z ishimizda turishimiz, soatlar sarflashimiz pulli. Mana shu narsani his qilish kerak. Ya'ni ta'limni bahosi yo'q bo'lgandan keyin bu biznes bo'la olmaydi. Ta'lim prosta shunaqa qaralish kerakki, bu o'zingizni sarflagan vaqtingiz uchun qaysidir ma'noda pul sarflashingiz kerak, lekin asosiy sizni ya'ni nimangiz? O'sha savoblar natijasida yoki kimgadir yordam berishligingiz natijasi. Ya'ni bunga pul uchun kirayotganlarga men tavsiya qilmasdim, chunki hayotining so'nggi lahzasida baribir bu narsadan mazza qilmaydi deb o'ylayman. Chunki mana hozir shunday ham o'quv markazlar bor. Aldaydi, misol uchun qanaqa aldaydi, men hozir sizga aytaman. Birinchisi 7.5 IELTS oldirdim deydi, lekin u bola boshqa o'quv markazda o'zi 6.5 lik olgan. U 1 ball oldirdim deb aytmaydi, 7.5 oldirdim deydi. 0 dan boshlab 7.5 ni o'sha miyaga qo'yadi. Ikkinchidan, men shunaqa o'quv markazlarni bilamanki, devorlariga o'zi o'qitmaydigan o'quv sertifikatlarini ilib tashlagan. Bu ikkinchidan. Uchinchidan, shunaqa o'quv markazlar borki, o'qituvchining balini yuqori deydi, lekin unaqa darajadagi o'qituvchi yo'q. Bu uchinchidan. To'rtinchidan, ba'zilar shunaqa filial ochadiki, lekin filial ochayotgan paytida sirozi o'qituvchi kerak degan reklama beradi. Endi tasavvur qiling, siz bitta restoran ochmoqchisiz, sizni restoraningiz ovqatiga odamlar muxlis. Qanaqa qilib siz yangi filialga o'zingiz bilmagan oshpazni qo'yib odamlar aldaysiz? Ya'ni biznesni misol uchun xarid, mana shu xaridorlarga bo'lgan sodiqligi ham bo'lish kerak. Ya'ni siz aldash kerak emas bu yerda. Misol uchun mana hozir ko'p marta ko'rasiz reklama, bizga o'qituvchi kerak, ma'muriy oylik beramiz. Sen o'zing tayyorlashing kerak, chunki birinchidan o'qituvchi senga sodiq bo'lmaydi. Misol uchun chetdan olgan, mana ko'rgan bo'lsangiz kerak, bir o'quv markazida paydo bo'lgan o'qituvchi bir oydan keyin boshqasida paydo bo'ladi. Bu yerda na xodim sodiq, na biznes sodiq, bu birinchidan. Ikkinchidan, men misol uchun bu yerda har bir o'qituvchini o'zim shakllantirganmanki, siz shogirdlaringiz bo'lgan, hammasi o'zimning o'quvchim. Ya'ni o'zim texnikamni o'rgataman, qanaqa o'rgatishimni. Misol uchun o'zimni misol uchun harakat qilamanki, transformational leader bo'lishga, ya'ni menga bilimimga, insoniyligimga havas qilsinki, ergashsin. Men menda pul berib ishlatmayin, chunki pul berib ishlatsangiz bo'ladi. Biroq sizdan ko'proq pul bersa, u sizni odamingiz emas ortiq. Shuning uchun men har doim transactional leaderdan ko'ra, ya'ni transformational, ya'ni sizni ishchilaringiz sizga muxlis bo'lish kerak. Sizni to'g'ri yo'lga ketayotganligingizga ergashadigan muxlis bo'lish kerak. Ana shunda men o'ylaymanki, ya'ni sodiqlik bo'ladi. Ya'ni mana bu yil hali aytib o'taman sizga. Ya'ni Londonda prezentatsiyamiz bor. Ya'ni aynan meni ishtirokim u yerda sodiqlik haqida. Biz har doim xaridor sodiqligi haqida gapiramiz. Lekin nima uchun biznes sodiqligini aytmaymiz? Misol uchun siz bitta restoranda ovqat yedingiz, yaxshi. Ertasi kuni u boshqacha go'sh ishlatdi. Ya'ni bu sodiqligini buzdi. Yoki biz har doim ishchini sodiqligini aytamiz. Lekin biznes ham sodiq bo'lish kerak. Biznes ham aldamasi kerak, misol uchun undan foydalanib, bir kun undan ham arzon ishlaydigan ishchi kelsa, birdan uni o'rniga qo'yib yoki sharoitini yaxshilab bermaslik. Yoki biz har doim davlat buni qilib berish kerak, buni qilib berish kerak. Lekin biznes ham davlatga yordam berish kerak qaysidir tarafda. Masalan, moliyaviy hisobotlarni vaqtida qilish kerak, majburiyatlarni, ekologiyani buzmaslik kerak. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biznes bu loyalty, ya'ni sodiqlikka asoslangan. Men o'ylaymanki, agar har bir sodiqlik bo'lsa, hech kim aldanmaydi, nafaqat xaridor. Biznes ham. Lekin men aytishim mumkinki, bu juda og'ir. Sababi buning ichida biznesdagi odamlar shunga layoqatli bo'lish kerak. Masalan, siz IELTS'dan 5.5 bilasiz-ku, lekin sizda o'quvchingiz yo'q. Ko'pchilikni nima uchun aldashiga sabab? Endi o'quvchi yig'ish uchun boshqacha variant qila olmaydi. Xuddi mana biz ba'zida televideniyada reklamalar ko'ramiz-ku, dorilar reklamasi masalan. 30 yildan beri xalqqa xizmat qiladi deydi. Lekin u dori o'zi kecha paydo bo'lgan.
mana yolg'on qayerdan paydo bo'ladi? Ya'ni marketing ham har bir soha, men o'ylaymanki, men shu uchun tez rivojlangan biznesga ham odatda qiziqmayman. Çünkü tez rivojlangan narsada yolg'on aralashadi. O'zini sohasi bo'yicha ishlamadi. Çünkü bizlarning qonimizda bitta nimamiz bor. Meni bobom Arab alifbosi bo'yicha bütün qishloqdagi, atrofdagi mullalarni o'qitgan. Şu nimada keyin bizni dadamızda bitta qobiliyat bor edi. Bir narsani eshitsa, şu narsani islab qolanadi, yoddan bilib qoladi. Buni shu baribir shu qobiliyat kimdir birovga kelish kiradi, azizga keldi shu qobiliyat. Shu hozir masalan 2 soatlik darsini ham men eshitaman, qog'oz degan narsa yo'q bunda. Shu qobiliyat orqasidan nima qiladi? Bizlar dadamiz yozishni bilmagan. Faqat agronomiyani 3 oy yoddan o'qiganda shu bo'yicha 20 yil kolxozni boshqargan. Mesela açıyordu mailisiga 2 saat, bir, yarım saatlik dakikalattı, buğaltır okup bireyken. Okup birgen de sifir geçe yotlap alıp, halka okup birgen. Uzbekistan İster Ali Sovet'te diputatı, köp yıllar. Cüda yukarı derecede erişken kalkozumuz, boy kalkoz bugün. Bol adamlarımız kışlak aklı hazır geçe islaydı, fakat mulkullik bugün. Bütün tuylarımız juda katta bu hazır geçe şunday devam etti. Bizde etrafımızda kışlaklar, bizde kışlaktı, boy kışlaktıydı. Çünkü şu anana kili yaptı, şu numa. Beşinci sınıftan itibarlı başladık azga. Beşinci sınıftan şu uydan çıkıp gitip şu uzak rakı 30 kilometre cöge bağırıp okup tınımsız mihnat bana bir şey kullandı. Yedinci sınıfta repetitörlük faaliyatını başladı vardı. Şundan şu uzumuzda kışlak ballarını şu nüfuzlu bir maktabka tayarlaydı. Gramatika 16 yıldan, İngiliz dili matematikadan. Şunun için şu kızıkış, şu fenge kızıp gitti. Bana biznes sakası neyem devam ettiri yap diyor. Lekin asasi bunu napravlin nasıl şu İngiliz dilini şagirdlerge örgatış. Mav alış bu içe gitti. Şu bizar bilgenlimemiz şu. Umrunuz sağ olsun İlahi'm. O yüzden hazır ayet veriyorsunuz bu avlat değil mi? Avlat gibi yaptı avlat. İşte konuda var iken hakikaten. Ve hammalarız o yüzden rahbar ötken iken size de. Liderlik dedik o işe. Yana bitten arsa bizler de tur yapırış tur getirdi otamız. Yolgan yapırgan adamdı uyumuzga kise yaman kuray. Şu fakat tur yapırış, tur söz işletiliş gerek. İyi bravga xizmat qilib berish kerak. Albatta. Hojatini chiqarib berishga harakat qilaydi. Umringizga bo'lsin, rahmat katta. Rahmat sizlarga ham, rahmat mana. Shuncha mehnatini yuzaga chiqarish uchun harakat qilsar shu. Xayrli bo'lsin. Ishlar omadli bo'lsin. Bundan keyin ham martabasi baland bo'lib, bolalarini ham mana shu darajaga erishtiraversin, shifokorlikni davom etaversin. Shuni bizlar tarafdori. Bizlar shu bu üstü keladi, men kelaman. Hozir mana o'g'li 1-sinf sinfda o'qiydi. Bultir tayyorlov kursiga qatnadik ikkovimiz. Bu yil maktabdan kiyanagi dars tayyorlaymiz. Shu boshqa narsaga kuchimiz yetmaydi. Ular ko'proq ishlayapti, shu ishlasin. Faqat shu rohatini ko'ringlar. Odamlarni aldash juda oson hozirgi kunda. Masalan, men bu ichimlikni ichib, misol uchun siz yosharasiz desam, hamma oladi. Misol uchun. Yoki bo'lmasa, men kitobni o'qing bo'ldi, o'qituvchi kerak emas sizga desam, hamma oladi. Bu yolg'onda, bu hammasi yolg'on. Men o'ylaymanki, har bir narsada me'yor bo'lish kerak. Me'yor bu eng muhim narsa. Masalan, o'zingizning imkoniyatingiz to'g'ri baholash kerak. Mana har doim aytamanki, raqobatchim bu o'zim, chunki agar men raqobatchi deb boshqani o'zimdek ko'rsam, İçimde hasad paydo bo'ladi. Keyin undan zo'r bo'lishga harakat qilaman. Undagi reklamani o'g'irlashga harakat qilaman. Undagi sertifikatni o'g'irlashga harakat qilaman. Uni natijasi, uni oyog'ini chil berishga harakat qilaman. Menga unaqa hayot kerak emas, chunki men raqobatchi bilan raqobatlashaman deb bu dunyoga kelmaganman. Men o'zimni hayotimni yashash va keyin to'g'ri is qoldirish uchun kelganman. Shu o'shancha men o'ylaymanki, raqobatchi faqat o'zingiz bo'lasiz. Mendeki imkaniyat qolganda ham şu, hamma narsa bir xil bo'lganda raqobat paydo bo'ladi. Misol uchun, u ham grammatika o'qitsin, u ham IELTS o'qitsin, u ham SAT, SSC,
Uyam çetel vizası bilan to'g'ri nima qilsin? Uyam odamlarni ishingizdan qoniqtirish darajasini to'liq ko'rsatsin. Masalan, mana hozir o'quv markazlari bor. Misol uchun 3000 talabamiz bor deydi, 5000 talabamiz. Nima uchun bir oyda ular 30 ta eng yuqori natija ko'rsata olmaydi? Endi siz tasavvur qiling, success rate qancha unda? Balki 5%dir, balki 3%dir. Lekin menda misol uchun ko'p o'quvchi yo'q, chunki ko'proq men ko'proq qiziqaman. 3 kunlik darsdan ko'ra 6 kunlik darslar ingliz tilini ichida yashasin bola. Ey, men o'sha natijani odatda ko'rsataman. U yerda yolg'on yo'q, masalan, 6 ham birovga kerakdir, 6.5 ham, 7 ham kerakdir. Lekin men o'ylaymanki, muvaffaqiyat darajam yuqoriroq deb o'ylayman. Ya'ni bitta biznesni boshqasidan ustun ko'rishligi bu uni nechta odamga xizmat qilayotgani emas, necha foiz xaridor undan rozi. Albatta. Mana shu daraja bo'yicha. Masalan, men endi bilasiz, hozir bizga ko'pincha ko'rgan narsamizga yoki bitta mana hozirgi kunda juda ko'p pul sarflanib ketdi, hattoki biznes jihatdan kimdir o'ylaydi, chiroyli ofislarda o'qishni xohlaydi, juda ham pul sarflab tashlaydi, masalan, yangiliklar qilib. Lekin buni evaziga ikkita odam zarar ko'radi: xaridor va o'qituvchi. Birinchidan, o'qituvchiga kamroq oylik berishni boshlaydi, chunki u pulni chiqarib olish kerak. Bu birinchidan. İkinciden xaridora zarar ko'rishni boshlaydi, çünkü xaridor chiroyli narsani muxlisi. Misol uchun men hozirgacha doskada yozaman. Hozirgacha insholarda bolalar ko'z o'ngida yozaman. Mani aybim grammatikada kamchiligim bo'lsa yoki fikrlarda bo'lsa, bola ko'rish kerak. Men unda men tayyorlab qo'yilgan materialni unda tarqatib yoki birovning materialini birovga tarqatish, men naqa narsadan shug'ullanmayman, chunki o'zim kompyuterimdagi narsani deyarli 99% insholar jihatdan 100% o'zimnikidan foydalanaman. Hozirgacha nima uchun zamonaviy ba'zida men bunaqa monitor yoki kuchli nimalarni yoqtirmasligim sababi, bizga bolalar yozmay qo'ydiki, buni natijasida misol uchun yozuv xunuk hozirgi kunda. Yozganda xato yozadi, grammatikani chala biladi, bir xil gapiradi, lekin agar shuni qog'ozga tushirsangiz tushirolmaydi, o'zida yozolmaydi xullas. Keyin bir xil o'qituvchi bolani grammatikasini aybini ko'rsatib bera olmaydi. Masalan, men bitta narsaga shukr qilamanki, mana shu Qashqadaryoda juda ko'p yaxshi ustozlarim bo'lganki, grammatikani 36 dan 36 yechganman o'sha paytda ham. Ya'ni mana shu Murphy kitobini deyarli 75 marta o'qib chiqqanman deyarli. Har bir tochkasida nima bor. Men hozirgi ishlatadigan nimamiz, programmamiz o'shani mukammallashtirilgan versiyasi. Qanaqa ma'noda? Ya'ni kun davomida so'z so'raladi. Kun davomida misol uchun mavzuni tushuntirish, mashqlar yoki tarjima qilish, bu eng muhim narsa. Chunki ko'pchilik grammatika o'rgatadi, bolaga tarjima qilish yoki insha yozish paytida hech narsa qila olmaydi. Grammatikada siz gap tuzolmayapsizmi, siz bu o'rganmagan bo'lasiz. Keyin ozgina gapirtirish, yozdirish. Men har bir ustozga aytamanki, o'zingizni programmangiz bo'lsin. Chunki o'zining imzosi bo'lish kerak. Masalan, men bir xil kitoblarimizni boshqalar foydalanadi, lekin men hech qachon yo foydalanma demayman. Chunki avtor ba'zi narsalar o'zingiz bo'lsangiz, avtor degide bera olmaydi baribir, xohlasangiz. Albatta. Chunki siz o'ylab chiqqansizlar uni. Chunki u men bilaman, misol uchun qayerida qanaqa qo'shimcha qilib ketsa bo'ladi yana. Lekin bir xil narsalarni siz o'zligicha bersangiz natija bo'lmaydi. O'shaning uchun men har doim hayotiy tajribamni ham qo'shishga harakat qilaman davomida. O'shaning uchun mana hozirgi har bir xodimimda o'zimdagidek mehnatkashlik yoki o'zini doimiy kuchaytirib borishni xohlayman. Masalan, menga zarur deb o'ylaysizmi, masalan, ertalab 7 da hamma uxlashni xohlaydi vaqti kelsa yoki ertaroq ketishdi. Lekin xodimlarim ham bilsinki, mehnat qilish, o'zligini topguncha mehnat qilish kerak. Bir xil aytadi, biznesda mehnat qilmasdan ham topsa bo'ladi, lekin u uchun sizda kuchli bir ixtiro bo'lish kerak. Keyin mehnatni savobi uyda o'tirgandikidan ba'zida kuchliroq bo'ladi. Eng muhimi, siz yalqov bo'lmaysiz. Hayot bilan misol uchun qaysidir misol uchun kimnidir g'ibatlashga kamroq vaqtingiz qoladi. Mana shunaqa plus taraflar, bolalarga ham namuna bo'lasiz. Farzandlaringiz ham biladiki, siz misol uchun yaxshi mehnat qilasiz, ertaga sizdek bo'lishga harakat qiladi. O'shaning uchun bu narsada gap katta deb o'ylayman. Ustozlik, o'qituvchilik sharafli kasb, lekin oxirgi yillarda shu kasb misol uchun
deylik endi aniq aytaylik, ba'zi bir shogirdlar ustoziga qo'l ko'tarayotgan holatlarni bilyapmiz yoki ota-onalar misol bolasini tarafini olib borib ustozlarni urgan holatlari yoki videolari tarqab ketyapti. Shunga qanaqa munosabatdasiz? Endi men ustoz bo'lganim uchun ustozlarning tarafini faqat olmayman. Bu hali aytdim, ta'lim bu ikki taraflama bo'lgan munosabat. Birinchi navbatda ustoz namuna bo'lish kerak. Misol uchun nima uchun ko'pchilik ustoz bo'lgisi kelmaydi? Sababi ba'zi holatlarda ustozlikka majburan o'tgan odamlar bor. Masalan, umr kechirish, ya'ni hayot kechirish uchun o'qituvchilik qiladi. İkincidan bazı ustozlarni bilimi ham hatto ki bazıda tortmaydiki. Misol uchun o'quvchi uni yana ham hurmat qilishiga sabab yo'q. Masalan, bazıda mana yaqinda prezidentimiz ham aytayaptilar-ki, ustozlar 1000 dollar yoki yuqori oylik olish kerak. Men roziman, olish kerak. Lekin bitta narsa borki, ularni hissa qo'shish darajasidan kelib chiqish kerak. Ikkinchidan to'g'ri ustozlarga berish kerak deb o'ylayman birinchi navbatda. Sababi yana shu gap, ya'ni agar faqat oylik bilan muammo yechilganda, o'sha ustoz ham repetitorlik qila olardi-ku. Ya'ni nima uchun u repetitorlik qilmaydi-da, dalada ishlab keladi, misol uchun. Qishloq joylarda bor-da, 2-ta 3-ta ishni qiladi degan. Yoki mol boqadi, ham qurilishda ham ishlab ketaveradi boshqa narsa. Ikkinchi narsa shuki, bu o'quvchi tarafdan, ota-ona tarafdan, ya'ni hali aytganimdek narsa, ya'ni ota-ona o'qituvchining muxlisi bo'lmasa, hech qachon o'qituvchini to'g'ri qabul qilmaydi. Masalan, men natijamni eshitib keladiki, ertaga u bolani masalan urushsam yoki nimadir qilsam ham ota-onasi meni tarafimda oladi. Chunki u biladi, oldin men bu holatda muvaffaqiyat qozonganman. Lekin avval muvaffaqiyat qozonmagan ustoz ba'zida misol uchun kimnidir urushsa yoki nima qilsa, uni ko'pchilik ishonmaydi, chunki u sinovdan o'tmagan. Keyin ba'zi holatlar borki, ustozlar ham ba'zi holatda o'zini asablarini jilovlolmaydigan holat bor, chunki bilasiz, ustozlik bu asabiy kasb vaqt kelsa. Chunki siz mehnat qilasiz, qilasiz-da, shunda orqaga qarasangiz, bolalar misol uchun uxlab o'tirgan bo'lsa, misol uchun, yoki hozir nima uchun ko'pchilik maktablar yoki litseylarda, kollejlarda ishlash qiyin deb hisoblaydi? Chunki ustozlar hali namuna bo'ladigan darajada hammasi chiqmadi. Bor, masalan, har bir universitet yetakchi ustozlar bor. Ularni chin dildan masalan boshliq ham ushlab qolishga harakat qiladi. Vaqt kelsa muammo bo'lsa, ota-ona ham tushunadi uni kimligini. O'shaning uchun nafaqat bu yerda bola aybdor deb o'ylayman, balki o'qituvchi tarafi ham. Eng muhim ham hattoki, chunki o'qituvchiga ham qaysidir vakolatlar berilishi kerak, masalan, birdan o'qituvchi kimnidir salgina urushib qo'ysa, uni mansabdor ota-onasi kelib birdan haqoratlab yoki jazolashga haqqi bo'lmasligi kerak. Bu ham qaysidir ma'noda o'qituvchi ham davlat odami. Chunki ta'lim sohasiga kirishadimi, boshqa ham davlat odami. Endi masalan, bizda vaqtida bitta militsionerni so'ksa bir narsalar bo'lib ketadi-ku, nima uchun o'qituvchini bizga tarafini olmasligimiz kerak? Olish kerak. Lekin bu jarayon qachondir bo'ladi, mana hozir mana shu o'quv markazlariga ham e'tibor qaratilyaptiki, bu katta natija bo'ldi deb o'ylayman, chunki bizda ba'zida mana shu maktab, universitetdagi kamchiliklarni yopish uchun xizmat qilamiz. Masalan, ba'zida men yetuk chet el universitetlariga bolani kiritaman, lekin uni e'tirofi qaysidir maktabda ro'y beradi. Qaysidir rahbar meni xizmatim tufayli misol uchun u e'tirofga loyiq. Lekin men undan misol uchun nima demayman, chunki xafa bo'lmasin. To'g'ri. Men u misol uchun e'tirof yoki bo'lmasam ba'zida men sertifikat yoki bir qandaydir medal uchun harakat qilmayman. Menga eng muhimi bu o'sha oliy maqsadimga erishish. Bu bizani birinchi filiallarimizdan biri. Ya'ni mana Bodomzor metrosidan shunday chiqib, ham Radisson gazetasi ro'parasiga kelganda bu filialni uchratishim. Bu filial necha yildan buyon bor? Aynan mana shu ofis. Mana 7 yildan buyon mana shu binoda ishlaymiz. Bu filialda ham mana kirganingizdan birinchi bizani natijalarimizga ko'zingiz tushadi. Va bu tarafta vizalar bo'yicha yordamlarimiz, ya'ni har bir holat keltirilganki, ya'ni o'sha bizning faoliyatimiz haqida qisqacha ma'lumot beradigan.
Qarang, u filialga bordigan meni bugun to'g'ri dam olish kuni. Biz intervyuni o'sha sizni aynan o'sha dam olish kuningizga mo'ljalladik, chunki boshqa kunlarda ertalabdan kechgacha ish. Xodimlar haqida gaplashmadik. Xodimlaringiz agar biroq. Bizda bilasiz, ya'ni tepada aytib ketdimki, har bir xodimim meni o'quvchim bo'lgan. Ya'ni yillar davomida o'qitib kelganman va ularga ishonch bildirganman va ularning ishtiyoqini ko'rib o'zim bilan birga ishlashni taklif etganman. Hozir ba'zilarini tanishtirib o'taman. Xodimlarimizga keladigan bo'lsak, birinchi xodimamiz, ya'ni kasbimga nisbatan xiyonat qilishimga sababchi bo'lgan ana Kamola Umarova. Men bilan doim mana shu ochilgandan buyon birga harakat qilib kelyapti va bu uchun alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. İkinci navbatda mana Nozima xon o'qituvchimiz bor. Ular endi bularni ham tajribasi taxminan 7 yildan oshiq. Men yonimda bo'lib mana shu muvaffaqiyatlarimizga hissa qo'shayotganligi uchun alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Va shu bilan birga Zulximor ustozimiz yoki Anvar degan yigitimiz bor. Bular juda ham hammasi energichni, talantli, o'z kasbiga muhabbati bor. Muhimi bu kasbni qanchalik savobliligini anglaydi. Qo'ldan kelgancha xalq xizmatidamiz, xudo xohlasa. Yaqinda bitta post yozib qoldirdingiz, o'sha Britaniya vizasi bo'yicha. Bu holat bo'yicha sizda juda ham bir qiziq vaziyat bo'lgan ekan. Shuni gapirib bering. Endi men o'zi yoshligimda Angliyaga borish bu orzuim bo'lgan. Chunki yoshligimda ham otam hattoki har doim Boeing samolyotida o'g'lim Londonga uchyapti deb meni ruhlantirardi, misol uchun. Bu narsa yoshligimdan paydo bo'lgan deb o'ylayman. Ikkinchi narsa 2006-yillarda men shu Westminster universitetiga kirishdan oldin London universitetlarining ham bir ikkitasiga topshirib qabul qilindim. Endi o'sha paytda aytganimdek hali moliyaviy darajada biz kuchli emas edik. Bizani qo'llovchilar ba'zida yo'q edi. Misol uchun u yerda chet elda kimdir to'g'ri maslahat beradigan odam ham ba'zida bo'lmagan. Ya'ni bu qandaydir ma'noda men uchun armon edi. İkincidan men London vizasi bilan ko'proq tanishmasdim. Qanaqa jarayon bo'ladi, talablari, vaqtimdan kelib chiqib 2019-yilda ham kimgadir iltimos qildim. Lekin bir oddiy sabab uchun, ya'ni oyligimni kamligi hisobiga men rad javobini oldim. Lekin o'sha paytda menga aytmadiki, siz mulklaringizni ham bering yoki yana qo'shimcha dalillar bering, chunki men rasmiy oyligim o'sha paytda kamroq edi. Endi yaqinda mana shu 2022-yil yozda yana bitta joyga murojaat qildik. Endi men endi ularni ayta olmayman, chunki hech qachon ularni ham ba'zida aybi ba'zi yo'qdir, balki bordir deb o'ylayman, chunki oddiy anketa xato yozilgan. Birinchidan anketa meni ishtirokimsiz to'ldirilgan. Ikkinchi jihati shuki, biz bir haftalik tezkor javobi chiqadigan vizaga topshirdik va bir haftada men endi o'sha kuni Qashqadaryoga ketishim kerak, mashinaga chiqayman. Menga aytishdiki, sizga rad javobi keldi. Yana qog'ozda shunaqa yozilganki, siz 10 yil ichida boshqa topshira olmaysiz, 10 yildan keyin harakat qilishingiz mumkin. Ya'ni 10 yillik ta'qiqimda olganda topshirishgan. Endi siz tasavvur qiling, o'sha holatdagi misol uchun voqea qanchalik ta'sir qilishi mumkin. Lekin ma'lum bir masofagacha mashina haydadim, lekin baribir sal ta'sir qildi. Keyin jiyanimga aytdim, mashinani hayda. Ya'ni aytmoqchimanki, ichimda misol uchun shu narsa bor, lekin men bilardim misol uchun men uchun nasib qilgan, chunki men to'g'ri kandidatman birinchidan. Ikkinchidan barcha maqsadlarim ya'ni to'g'ri ma'noda edi. Ya'ni mani maqsadim nima ediki, yozgi lager tashkil qilish bolalar uchun. Chunki mana shu shuncha o'quv markazimizda bolalar bor, ular ba'zilari misol uchun safarga chiqish kerak. Masalan, qaysidir davlatga chiqadiku, o'shani biz o'zimiz tashkil qilmoqchi bo'lardik, bitta mana shu tashkilot bilan hamkorlikda ishladik. Va keyin undan keyin ba'zi bir yaxshi insonlar tufayli maslahat oldimki, apellyatsiyaga topshirdik. Men shu apellyatsiyadan keyin nafaqat viza berildi, 10 yillik ta'qiq olib tashlandi. Vizaga ega bo'ldim. Ya'ni men nima uchun aytamanki, peshanada baribir yozilgan bo'lsa, uni bandasi emas, bandasi ololmaydi uni. Ikkinchidan, men ishonardim, misol uchun bu holat baribir men bilan ro'y berishi kerak.
Çünkü hiç kanaka bir yerde negatif, salbi, yok ki London'da borup işleş, yok ki hayırdadır kop getiş. Benim ne planlarım yok. Onu ben kursa atışka hareket kıldım. Mesela ben hazır kundayım. British Consul ile birlikte işleyemiz. Fakat British Consul hamkarlık ile kılamız. Ola bilen, yılıge 2000 talep registrasyonu buladı bize de. İyi, bana şunca payetten beri talim içi dergilegi ben bitti spot ki, bana müzar için önce kızıkmaz müzar için. Şimdi ben tasavvur kılayım. Ben kanak kılıp uzumdan ağır mihnatka boraman. Evet. Çünkü birden bana çit ilde yukarı lavazımda bir koymasa kereydi bu ileyim ben barbara. Yana bitti narsa ki, bana bizden London safarımdan asosiy maksat, yozgi, qishki lagerlar tashkil qilish. Mana shu nafaqat bolani o'zi, ota-onasi bilan aylanishini. Ikkinchidan, bu nimaning mazmuni, men bu qisqa kurslarga borib kelish. Masalan, o'qituvchilarimiz ham nafaqat ularni shakllantirish maqsadim bor, ya'ni 2 haftalik, 4 haftalik kurslarga. Va o'z navbatida mana shu Amerikadagi universitetlar bilan ishlaganidek, ular bilan ham ishlash niyatimiz bor. Lekin men har doim o'zim bormagan joyda maslahat bermayman. O'shaning uchun birinchi navbatda mana shu konferensiya tufayli Xudo xolasi borib kelamiz. Qachon Xudo xolasi? 24-dekabr kuni uchib ketsak, Xudo xolasi 26 kun konferensiyada qatnashish va o'zimni mana shu maqolamni qayerdadir gazetalarda chop ettirish va kelajakda ham bu an'anani yana ham davom ettirish, ya'ni har bir konferensiyada o'zim o'qituvchilarimni shakllantirish uchun. Ya'ni men har doim o'qituvchilarimga aytamanki, sizlar o'zingizni cheklamang, siz yuqori ball oling IELTS'dan. Siz yana qo'shimcha uslubga berishni o'rganing. Mana onlaynga o'tdik hozirgi kunda. Onlayn ham xizmatlarimiz anchagina. Nafaqat Amerika, Angliya, Janubiy Koreya, Yevropaning ko'p davlatlaridagi yurtdoshlarimizga qaysidir ma'noda yordam beramiz. Yani bu ne maksadı? Yani mana tur firma açtık, bilsiniz. Kerak, menimcha Express Tour. Bu asosan pul topish uchun tuzilmagan. Ben onu boshida ham aytganman, yani xodimlarimizni dam olishini tashkil qilish. Mana birinchisini biz yaqinda qildik, yani sentyabr oyida. Biz o'sha Dubayda dam olib keldik. Va endi bundan keyin ham yani har bir xodim mana yil davomida mehnat qiladi, asabiylashadi. Ular to'g'ri ma'noda parvarishga muhtoj. Qaysidir oyda ular ham ya'ni o'zini har doimgi hayotidan chekinish kerak. Misol uchun siz mehmonxonada, yaxshi mehmonxonada 7 kun dam olib, o'zingiz xohlagan paytda uyg'onib, o'zingiz xohlagan shoppingda amalga oshirib, o'zingiz xohlagan mana shu davlatni o'zgartirish orqali miyingizni tozalasangiz, misol uchun men o'ylaymanki, o'qituvchi yana noldan boshlashga qodir. Men o'zim shunaqa energiya olaman. Ya'ni agar chet elga chiqmasam, asabiylashni boshlayman. Nima uchun xuddi o'zingizni misol uchun xizmatkordek his qilasiz? Chunki har bir odam to'xtashga muhtoj. Qaysidir kuni siz ko'proq uxlashingiz kerak. Masalan, men yakshanba kuni ba'zi 10 soat, 12 soat ham uxlayman. Lekin qolgan kunlarda 6 soat, 7 soat bo'lib qoladi misol uchun. O'shaning uchun bu mana shu Xudo xolasa mana shu shayxat kerak, albatta kerak. Va hammasi hozir o'zlarida bo'ldi-da. Viza berish imkoniyati ham Xudo xolasa o'zlarida, sayohat tashkil qilish ham, turlar tashkil qilish ham o'zlarida, til o'rgatish ham o'zlarida. Juda zo'r. Hamma taraflama nima deydi, bir Xudo xolasa mukammal narsa bo'lyapti-da. Xudo xolasa endi bizani yana bir planlarimiz bor. Bu balki siz bilan ham qurilishi mumkin. Ya'ni dunyoning yaxshi joylarida yaxshi holatda borish va qanaq qilib arzon dam olish kelish bo'yicha siz bilan bir nimalar tashkil qilish, ya'ni maxsus sayohat vlogi deydi. Sayohatlar vlogi tashkil qilish va siz shu orqali nafaqat yurtimizga qanaqa ba'zida dam olishdan o'rgatishimiz kerak. Masalan, ba'zida biz men o'zimizdagi bor toqqa chiqamiz yoki bir joylarga chiqib chet eldagidan ko'p xarajat qilamiz, lekin o'sha narsani ola olmaymiz. Biz ba'zida o'zimiz masalan vaqt kelsa 500 dollar, 600 dollarga ham dam olib kelsa bo'ladi. Shunaqa paytlar borki, skidkalab davri bor. Endi misolchi har doim biz odamlardan foydalanishni o'ylashimiz kerak emas. Ba'zida qaysidir ma'noda ularni to'g'ri yashashiga qanchadir hissa qo'shish. Keyin siz qaysi joylarga borishingiz kerak? Muzeygami, millatlarni o'rganish, misol uchun vaqt kelsa qanaqa ovqatlar yeyish mumkin, qaysi joyda turish mumkin, qanaqa qilsa odam yana ko'proq emotsiya oladi, qanaqa qilib misol uchun o'zini chiroyli davrini masalan qayd etib, o'zi misol uchun bir kun
Men uyimda ko'rasiz, foto albomlar borki, hattoki har biri qaysidir joyda olingan. Bitta tadbir bo'ldimi, har doim foto albom qilinadi. Ya'ni bu uchun bizani fotograf Zafar akamizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ya'ni mana shu, mana yaqinda mana ustozim Mirshod Shakirovni tashriflari uchun ham maxsus bir albom yaratildi. Bu ham qaysidir ma'noda qanchadir paytlarda odamga bundoq bir varoq qarasangiz ham ya'ni dam olasiz. Hayotingiz bekorga yashamaydigandek. U inson, masalan, u insonga men unchalik kerakli darajada ish qilmagan bo'lsam ham, men munchagina qanaqadir kichkina bir sababchani fil qilib ko'rsatib, da bu inson juda ham cho'qqiga ko'tarib qadrlayapti bu inson. Birinchi navbatda bu insonga tarbiya bergan ota-onalariga katta rahmat deymiz. Hazm qilamiz, to'g'rimi? Shunaqa tarbiyani ola olgan inson. Bu bir. Ikkinchidan sadoqat, loyalty to'g'risida gapirdik. Da? Bu insonni men o'sha vaqtida to'g'ri bo'lgan edi, aytib bergan gaplari noto'g'ri emas, xato emas. Lekin hamma qilgan ish qadamda bitta o'zi bu odamni o'zi mehnat qilib, mehnatini ketidan mana shu narsalarga erishgan inson. Men kelib qo'l berib yordamlashgan emasman. Lekin shu darajada mehnatimni qaysidir bir sababga qadrlagan inson ma'lumki hech qachon kam bo'lmaydi. Ilohim kam bo'lmasin bu inson. Bu inson ko'pchilik uchun o'rnak bo'la oladi deb o'ylayman. Bu shunchaki bir simvolichna men bu shogirdimga va barchasiga bismillah. Yashil rang bu meni juda ham yaxshi ko'radigan rangim, shuning uchun ham yashil. Va Azizbekka men bel bog'lamasam ham mana shu choponni kiydirdim. Simvolika ko'rinishida iloyim hamisha ustozlarni hamisha hurmatida, izzatida bo'ling. Siz ustozni qadrlagan inson hech qachon kam bo'lmaydi. Shuning uchun ham azizlar ko'pchiligingiz uchun ustoz, to'g'rimi? Bu insonni qanchalik hurmat qilsanglar İnşallah sizlerin izzetli bolasınlar. Kegin, yana bir nesliye toktala uçuş gerek. Adaş mesem, özizli şagirdiyiz bilen aile kurgenz. Şu hakkı da yapıra verin. Yine kızlık da, misal. Şimdi bu kaysıdır manada, yani öz işige bugün sadıklık mesti bu ilimen, sebabı bize münasebet kuruşumuz gerekmez. Men endi prosta bu sevgi joyi, ya'ni muhabbat degan joyda ba'zi qoidalar bo'ysinmaydi. Ya'ni ayolimni misol uchun men o'quvchi sifatida ko'rganman va qizlar o'rtasida masalan men ko'proq g'ibat qilmaydigan, kimgadir ishonadigan, qo'llaydigan ayolni qidirardim qizni misol uchun. Men o'zim o'shani topdimki, endi ayolim Toshkentli, o'zim misol uchun Qashqadaryoliman. Ya'ni bizda ba'zi bir to'siqlar bor edi. Sababi birinchidan bizda o'sha paytda ham misol uchun viloyatlikka beradimi yo'qmi, chunki asl Toshkentli deydi-ku misol uchun. Ikkinchidan bu narsa, ya'ni ota-onam rozi bo'ladimi yo'qmi. Uchinchidan keyingi hayotimiz qanaqa bo'lishligi. Bu ko'p savollarning javobi bitta narsa bilan yechildiki, bizning maqsadlarimiz bir xil edi. Chunki ayolim ham misol uchun, ya'ni meni qo'llaydigan, hozirgacha ham men bilan kelibsa yelka-yelka ishlaydi. Ba'zida robot stilda ishlaydigan darajada birga dam olib nima qiladigan, menga ishonadigan muhimi. Lekin ya'ni bu uchun qaysidir ma'noda ta'lim sohasidan uzr so'rashim kerak, chunki bizam munosabat qurishimiz kerak emas. Qaysi yo'q, endi sizlar uylanadigan paytingiz kelganda baribir o'sha. Endi o'sha paytda shunaqa payt edi. Uylanadigan payt edi, chunki men ko'chaga chiqmasdim, tasavvur qiling. Boshqa hol, ya'ni boshqa juftimni uchratadigan moment kam edi. Endi hayotim ta'lim sohasida bo'lganligi tufayli hayotingizni ham ta'limni ichidan topasiz-da. Men shu hisobdan men uchrashib hozirgacha xudoga shukr baxtli hayot kechiryapmiz. Xo'p, ana 3 ta muammoni qanaqa yengib o'tdingiz?
Uchta muammoning barchasi qaysi ma'noda yechiladi? Birinchidan, men moliyaviy erkinlikka erishganman. O'sha vaqtda, o'sha paytda ham, lekin uyim yo'q edi. Lekin men tushuntirdim, ya'ni uy xudolasi meni 1-2 yilda darajada iplayman deb haqiqatan ipladim, chunki boshida kvartirada turdik. Oyiga o'sha paytda 300-400 dollar bu katta pul. Ya'ni yashashingiz boshqalar. Men o'ylaymanki, ya'ni ikki inson bir-birini to'liq mukammal bo'lganda topish kerak emas, balki birlashib mukammal narsani paydo qilish kerak deb o'ylayman. Men shu narsani tushuntira oldim, ota-onamga ham hattoki, ota-onam ham birdan rozi bo'lmadi-yu, lekin muhimi bilardi, masalan, to'g'ri qaror qildim. Men uchun insoniy faktor juda muhim. Chunki men juda ham boyvachchan yoki pul uchun unga uylanish yoki boshqa narsa uchun. Men uchun muhimi, ya'ni bir-birimizni tushunishlik borligi uchun. Men to'g'ri qaror qildim deb o'ylayman. Endi ko'z tegmasin, xudo xolasa yaxshi hayot kechiraylik. Aytgan-aytgan. 2022 yildan boshlab magistraturaga o'qish uchun ingliz tilidan IELTS yoki TOEFL yoki boshqa tillardan sertifikat talab qilish boshlandi. Va statistika e'lon qilinganda ajratilgan kvotalar to'lmaganiga guvoh bo'ldik. Umumiy shu jarayon haqida qanday munosabatdasiz va bizning yoshlar bu narsaga nega tayyor emasdi? Aslida har bir soha magistranti uchun xorijiy tilni bilish qay darajada muhim deb bilasiz? Endi birinchi xorijiy tilni bilish muhimligidan kelib chiqadigan bo'lsak, bu juda muhim, chunki birinchidan bolada imkoniyat paydo bo'ladiki, dunyo miqyosidagi materiallardan foydalanish. Chunki bilasiz, yildan-yilga onlayn materiallardan foydalanish yuqori darajaga chiqdi. Ya'ni haqqoniy bilim olmoqchimi, til bilish shart. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat bu til bilish insonni, ya'ni bir joyda o'tiroq qolishini yoki ko'proq sayohat qilish imkoniyatini berishi, bu ikkinchi navbat. Uchinchidan, hozirda bizani ko'p nima investorlar chet eldan kirib kelyapti yoki ko'p ishxonalarda bu talabga aylanib qoldiki, ya'ni til bilsa qanchadir bonuslar oladi o'qituvchilar ham misol uchun. Endi kvotalar to'lmaganligiga kelsak, chunki hali aytganimdek, bizda o'qituvchilar, yaxshi o'qituvchilar hali juda ko'p emas. Misol uchun men nima uchun butun O'zbekiston ahlini o'qitishga qiziqmasligimga keladigan bo'lsak, misol uchun. Chunki qurbim ham yetmaydi. Qurbim yetadi, masalan, haligidek filiallar ochib tashlab yoki bo'lar bo'lmas o'qituvchilarni qo'yib tashlab, aldab, bir narsalar qilib, vaqtni cho'zib, 2 yillar o'qitib, bitta darajani 3 oylab o'qitib, uni qiynab, keyin tilga bo'lgan ishtiyoqini ham o'ldirib, misol uchun, mamdek qilish mumkindir balki. Lekin men buncha pulni yoki buncha nimani orqamga olib keta olmayman. Faqat savob olib ketaman. To'g'ri. Bunda men nima qilaman gunoh orttirib, ya'ni o'zim bilan faqat gunoh orttirish. Bu birinchi narsa. Ikkinchidan, hali misol uchun ba'zi holatlar tayyor emas-da, misol uchun talaba misol uchun butun vaqtini universitetda o'tkazadi, ishchi ishxonada o'tkazadi. Juda kam vaqti bor. U bechara ham misol uchun hayot kechirish kerak, ishlash kerak. Ta'lim uchun juda kam vaqti bor, lekin unga talab kuchli. 3 oy ichida olishing kerak. O'sha haligi gap 40 kunda ol degandek gapdi. U bechara harakat qiladi, bir xilini qurbi yetadi. Men misol uchun mana yaqinda ham 1 oy ichida deyarli bitta 5 yarimlik bola yetdi oldi misol uchun. Lekin bu hamma ola oladi degani emas-da. Bu yolg'on gap. O'sha noldan boshlab oldimi? Yo'q, 5 yarimlik bilimi bor edi. 1 oy ichida birdan 7 darajagacha, ya'ni 1.5 daraja ko'tarib, C1 daraja olish. Endi buni hamma o'qiydiganlar, mana shu ingliz tilini ichidagilar yaxshi tushunadiki, bu ba'zida qiyin holat. Ya'ni men hammaga ayta olmayman, chiqib reklama qilib, 1 oy ichida sizni 1.5 qila olaman. Bu yolg'on bo'ladi. To'g'ri. Chunki men bu xudo bergan bolalar juda kamdan-kam ertalab turib so'zyotlaydigan, ishingizni qiladigan, darslarni vaqtida qiladigan. Agar hamma aytganingizni, misol uchun, nol holatdan keldi, hamma aytganingizni o'sha haqiqatdan ham o'sha boshqa hayot, dunyo tashvishlarini bir chekka surib qo'yib, faqat ilm olaman, o'rganaman degan bola bo'ladigan bo'lsa, qancha vaqtda o'sha deylik, kelinki bir 5 olishi mumkin. Xolajon, siz nima deysiz darsda kam haqida? Ikkita kelinim bor, ikkovi ham bir-biridan ziyod. Qizlarimdan ziyod ko'raman. Men masalan, ularni qizim o'rnida ko'rganman-da, ikkita qizim bo'lsa, to'rtta qizim bor. Unisi ham juda ajoyib.
Azga keladigan bo'lsak, bizlar xonadan da shunday bitta narsa bor-da. Bizlar g'ibat qilmaydi bizaklar. Faqat kitob o'qish, o'qi, nima, shu nimamiz nima. Masalan, men o'zim shu xonadan kelin bo'lib kelganda ham hayron qolardim-da. De faqat to'g'ri so'zlik o'qish, to'talasi ham xudoga shukr oliy ma'lumotli bo'ldi. Ular ichida sal o'tkirroq, shu aziz bo'ldi. Endi bitta qiziq voqeani aytib beraman. Azizjon 7 sinfda bu kishi aytdi, repetitorlik qilgan deb. Keyin hammaga endi qishloqqa yoyilib ketdi. Keyin bitta ona keldi. O'g'lingizni de repetitorlik qilayotgan dedi. Ha, dedim. Keyin bu bir uy bolani o'qitayotdi. Men aytdim, azizjon bu yoqqa kel, seni bitta ota-ona ko'rmoqchi edim. Endi aziz shu vaqtda endi 7 sinf maydagina shortik bilan nima kiygan, futbolka kiygan. Turibdi boya ota-ona hech narsa demaydi. A men aytdim, mana repetitor desam, ya bu yosh bola-ku deydi. A shu yosh bola tayyorlayapti dedim. Men aytdim, kiring dedim, bir pas o'tiring, qani darsi ma'qul kelsa bolangizni berasiz dedim. Bir soatlar o'tirdi, aytdi, bo'ladi dedi. Keladi dedi. Endi mana shu kungacha ham davom ettiryapti. Bolalarimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bu ikkovimiz shularni yaxshi kunlarni ko'rib yuraylik. Bizlar ham shular bilan endi yuribmizda. Qashqadaryo bilan Toshkent o'rtasida. Misol uchun 0 darajadan agar kuniga 4 soatlab dars qilib, to'g'ri metodika tanlab, to'g'ri ustoz tanlasa, misol uchun 8 oy ichida normal bal olishi mumkin. Endi men yaxshi bal deganim har xil, 5.5 ham, 7 ham, 7.5 ham, chunki bolada har xil ketadi. Men endi ko'pincha o'qitganim to'g'ri, 1 yilga cho'zilish holatlari ham ba'zida bo'ladi. Bo'lmaydi demayman, chunki bizga faqat bizaga bog'liq emas joylar ham bor, chunki ota-ona ham muhit qilib berish kerak. Ota-ona ham uyda dars qilishini, kontrol qilishini. Chunki bir xil bola bu yerdan chiqqandan keyin to'g'ri internet klubga ketishi mumkin yoki uyiga borsa, masalan, bolaga qarashi mumkin, mayda bolalarga vaqtini ketib qo'yishi mumkin yoki sharoit bo'lmasligi mumkin, masalan. Bu yerda mana shu narsalar ta'minlansa, o'zi deyarli 1 yil ichida o'rganadigan narsa bu. Masalan, kimdir sizga yo'q, mumkin emas desa, bu yolg'on. Prosta bizda hozir shunaqa holat borki, o'zi qiynalib, yillab davomida o'rgangan o'qituvchi yana o'quvchisini o'sha yo'ldan olib ketyapti. Misol uchun H2O bu suv, bilasiz-ku. Suvgacha 5 metr deb yozilgan narsani biz tushunmaymiz-da. Suv 1000 km degan tarafdan ketamiz ba'zida. O'shaning uchun, ya'ni birinchi navbatda to'g'ri qisqa vaqtda o'tadigan ustozlar ko'p bo'lish kerak. Yana bitta narsa, chunki ishxona hech qachon 2 yillab pulini to'lab bermaydi yoki bir narsadan. Men o'shaning uchun mana hozir sizga tipada aytdimki, soat 7 da ertalab nima uchun kelaman? Qarang, ikkita faktor bor. Birinchisi, miya toza bo'ladi. Ya'ni shunda uyg'onib keladi. Hali boshliq telefon qilmagan, kunlik mas'uliyatlar miyaga kirmagan, pul muammosini his qilmagan. Ba'zida biz mana shu sinfxonada uyg'onamiz. Tushunyapsizmi? Chunki hech kim uyg'onmagan holatda keladi. Qabul qilish darajasi yuqori. Kunning boshqa qismida unda vaqt yo'q. Kerakmasa 9 da chaqiring, boshliq chaqiradi. 11 gacha misol uchun yana bitta ishingni qilib ketishing mumkin. Yoki kun davomida yig'ilgan asabiylik holatida o'rgana olmasligi mumkin. Kallaga kirmaydi bu narsa. Mana shunaqa narsa. O'shaning uchun men bir yaqinda ham bir taklif kiritdimki, to'g'ri metodika tanlash, ikkinchi mana shu bizlarni mana shu malaka oshirish institutlarida yana ham bunga e'tibor qaratsa, ham o'quv markazlar ishi yengillashadi, ham bu jarayon tezlashadi deb o'ylayman. Ingliz tilini doimiy rivojlantirib borish uchun ko'pchilik ingliz tilida qo'shiq eshitish, kino ko'rish kerakligini aytadi. Bu borada tushunmasdan bo'lsa ham ko'raverish kerakmi? Yo bo'lmasa tushunib anglab ko'rish kerakmi? Endi masalan, har bir narsani o'zini darajasi bor. Masalan, qo'shiqda ham oson qo'shiqlar bor, qiyin qo'shiqlar bor. Masalan, bizda ham ba'zi bir qo'shiqlar bor-ku, masalan, o'zimizning milliy maqomimiz. Dara o'zbek odam ham tushuna olmaydi-ku, masalan, ma'nosini yetishi. Yoki g'azal asosida bo'lgan qo'shiqlar shunaqa. Ingliz tilida ham qiyin tili bor. Masalan, uni o'qisangiz ma'no topa olmaysiz, masalan. U balki shivada yozilgandir, balki
butunlay so'kishdan iborat bo'lishi ham mumkin misol uchun de. Lekin asosiy narsa o'zini darajasidagi materiallarni tanlash. Masalan, oddiy til ishlatilgan kino, qo'shiq bu yaxshi narsa, chunki bu ishtiyoqni oshiradi. O'shanaqa ko'p narsa ba'zida mana gaplashishda ko'pchilik tushunadi, bu taqlid orqali paydo bo'ladi. Kimdirda siz ham tilingizni burab gapirishni o'rganasiz, kimdir taqlid qilib, mana o'zingiz bir ikkita iborachalar o'rganasiz. Lekin men aytmoqchimanki, agar kereksiz film, kereksiz musiqa eshitib soatlab yo'qotgandan ko'ra, ya'ni boshqacharoq, ya'ni kitob orqali o'rganish yaxshiroq. Shuning uchun men aytmayman, men bu kerak emas, bu kerak deya olmayman, chunki kerak qaysi til ma'noda. Lekin asosiy konsentratsiya aytganimda, ya'ni e'tibor birinchi navbatda kitob ustozga taqilish kerak, keyingisi qo'shimcha faktorlar. Ba'zan ko'ramiz, endi misol o'zi ingliz tili filologiyasida o'qiydi yoki bo'lmasa shu chuqurlashtirilgan qanaqadir bir maktablarda o'qishadi, lekin baribir ham qarishki ular shu ayrilsa olish uchun qo'shimcha kursga borishadi. Tilimda qanaqa xatolar mavjudki bu holatlar bo'lyapti? Endi men misol uchun o'ylashim bo'yicha birinchi navbatda bizdagi bilasiz maktab dasturidagi ingliz tili xato tuzilgan. Chunki mana hozir 5-sinfdan bola 11-sinf, 10-sinfgacha o'rganadida nima uchun IELTS'dan 5.5 o'sha programmada ololmaydi? Bu birinchi holat. Ikkinchisi, o'sha dasturda o'tadigan o'qituvchi avval dastur bilan tanishmaganligi, ya'ni dasturni yetkazib beradigan darajada fikr to'g'ri emas. Uchinchidan, o'qituvchi nafaqat dasturda o'tish kerak, plus o'zini qo'shimcha dasturi ham bo'lish kerak. Bu uchinchidan. To'rtinchi narsa o'ylaymanki, bu ya'ni bilish kerak, hamma o'qituvchilik qila oladi degani bu noto'g'ri narsa. Ba'zida bizga noiloj deydiku, noiloj degan tushunchani men ko'pincha yoqtirmayman, chunki unda o'zini odami bo'lmagan odamlar ishlaydi. Masalan, noiloj qolgandan kasb tanlaysiz. Men bir xil payt o'ylaymanda, nima uchun bu odam shu sohada ishlaydi? Keyin o'ylasam, boshqa sohada ham ishlamasligi mumkin. Yo, boshqacha pul topolmasligi ham mumkin. Men uni inson jihatdan misol uchun tushunaman. Chunki u ham hayot kechirish kerak-ku. Ikkinchidan, har bir bolani qobiliyatini yoshlikdan topilmaganligi. Balki o'sha inson boshqa narsadan kuchli bo'lishi mumkindir, vaqtida tarbiyalamaslik. Masalan, qobiliyatni kimdir topadi, lekin tarbiyalamaydi. Masalan, u musiqani zo'r tushunishi mumkin yoki u oshpazlikni zo'r bilishi mumkin, lekin rivojlantirilmaganki yillar davomida. Endi unda boshqa variant qolmadi. Masalan, butun umr choyxonada o'tkazgan odam 60 yoshida sport bilan shug'ullanib qolmasa kerak. To'g'rimi? O'zi o'sha ingliz tili filologiyasida o'qigan juda ko'pchilik bormi sizda ham shunaqa shogirdlar? Men juda ko'pchilik, men o'zim jahon tillar universiteti yoki ingliz filologiyasi o'qituvchilik kasbidagi juda ko'p ustozlarni, o'quvchilarini i talaba bo'lmoqchi bo'lgan ko'pchilikni o'qitdim hozirgacha. Nimaga juda ko'pchilik o'sha ingliz tili, rus tilini biroz o'rganib boshlaydi-da, uni kimdir gapirsa tushuna oladi, lekin gapirishga qiynaladi. Bu endi ko'p faktorlarga bog'liq, chunki birinchidan ko'p gaplashmaslik hisobidan. Masalan, men o'zim ham aybimni bilaman. Rus tilida to'liq ravon javob bera olmasligim mumkin ba'zida. Chunki men rus maktabda o'qimaganman. Ikkinchidan, hozirgi ishimda rus tiliga hojat ba'zida yo'q ham, chunki faqat men IELTS o'rgataman, uchun inglizcha gapirsam yetadi vaqtida. Bu ikkinchidan. Uchinchidan, bizlar ba'zida qiyin tilda gapiramiz. Oson gapirsak bo'ladi-ku, lekin bizlar masalan musharraf etmoq, bayon qilmoq degan so'zlardek so'zlarni ishlatgimiz keladi. Natijada biz ko'p o'ylab qolamiz. Keyin hech kim xohlamaydiki, masalan, ya'ni misol uchun qanaqadir xato qilib, kimdir uni xatosini ustidan kulishini. Mana shunaqa faktorlar, juda ko'p faktorlar bor. Lekin men o'ylaymanki, tilda eng zo'r gaplash uchun o'z uchun muhit yaratish. Masalan, siz vaqt kelsa bitta universitetga bilan kirdingiz, lekin yillar davomida gaplashmadingiz. Siz chiqib qolasiz. Rus tili ham shunaqa narsa. Ya'ni til degan narsa bu qaysidir ma'noda doim gaplashib turishga muhtoj. Doim harakatda bo'lish kerak. Xo'p, oxirgi
yılda aynısı işte juda ko'p takrorlanyapti. Oliy ta'lim bizga kerakmi? Oliy ta'lim kerak emas yoki oliy ta'lim kerak? Sizga shunga munosabatingiz qanaqa? Oliy ta'lim bizga kerakmi yoki kerak emasmi? Endi umuman olganda bu shunaqa savolki, aniq javob berish qiyin. Qaysi tarafdan? Birinchi navbatda oliy ta'lim kerak emas bo'lishi mumkin, lekin sizda pul topish uchun boshqa manba bormi? Masalan, sizni misol uchun ya'ni bizda hozirgi kunda ommaviylashayotgandek, ya'ni 7 avlodga yetadigan pul siz uchun balki yaratilgandir. Unda sizga kerak emas. Chunki siz endi baribir ertaga ishda ham hayotingiz mazmunidek ko'rmasangiz, unda baribir sizga zarurati yo'q uni. Ikkinchisi, oliy ta'lim kim uchun kerak emas? Misol uchun hayotda qanaqadir kashfiyotga ega bo'lgan yoki qanaqadir malakaga egaki, u o'ziga xos. U siz uchun daromad keltiradi. Men shunaqa o'quvchi qizlar, bolalar bilamanki, faqat IELTS natijasida universitetga o'qimasdan turib, hozir yuqori daromad topadi. Unga kerak emas unga. Chunki nima qiladi? 4 yil kontrakt to'lab, yana kun bo'yini o'tkazib boshqa xil. Endi lekin kerak qaysidir tarafdan. Birinchidan, ya'ni oliy ta'lim faqatgina kasb emas, balki jamiyatda rishtalar paydo qiladi, kursdoshlar paydo qiladi, hayotingiz qiziqroq kechadi. Masalan, ular bilan birga yig'ilishingiz, suhbatlashishingiz bor. Yana boshqa malakalar ham orttiradi. Misol uchun, gaplashish malakasi odamlar bilan. Eng muhimi, kimmidir nimadir bilan band qiladi. Chunki yoshlar shunaqa momentki, bilasiz, qaysidir yoshlarda bola og'uvchan bo'ladi. Unga bugun aytsangiz ham shuni qilaman deydi, chet elga ketaman deydi. Ertaga buni qilaman deydi. Ya'ni o'zgaruvchan yoshlarni bitta mustahkam fikrga kelishi uchun ham kerak deb o'ylayman. Ya'ni to'g'ri oliy ta'lim sizni oldinga siljitmas balkida, lekin shu 4 yilda nima xato qilib qo'yganingizni, qanaqa qilib hayotingiz to'g'rilashingiz bo'yicha sizga bir moment yaratib berishi mumkin. Bitta navbatdan tashqari savol bersam bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, yangamga yuzlanmoqchiman. Yanga, misol uchun ko'pincha bilamiz, qaysidir bir qiz turmushga chiqmoqchi bo'lsa, uni avvalo uy joyiga, moddiy ahvoliga albatta qaraydi yoki uni oilasi shu jihatlarga qaraydi. Adashmasam, aziz akam o'sha sizga turmush qurish taklifini aytgan paytlarda uy joylari bo'lmagan, endi iqtisodiy holatlari u darajada bo'lmagan. Siz nimaga rozi bo'lgansiz? Men o'zi 22 yoshda turmushga chiqqanman, lekin 22 yoshda turmushga chiqqan bo'lsam ham o'rtoqlarim erta turmushga chiqishgan, ulardan ko'p narsalarni, ma'lumotlarni, oila haqida ko'p narsa eshitganman. Shu narsa yoqqanki menga, o'sha paytda o'zi niyat qilganman, men o'zi harakat qilib erishadigan, menga ota-onasidan boyligi yoki nimasi emas, o'zi erishadigan bolaga turmushga chiqaman deb yoshligimdan niyat qilganman. Keyin menga u qiziq bo'lmagan, menga o'sha birga harakat qilib, birga olganimiz hozirgacha u shirin-da, boshqacha. Hech kimdan muttaham joyingiz yo'q, o'zingiz harakat qilib, o'zingiz erishasiz hamma narsaga. Ota-onamizdan bizadan qaysidir ma'noda rozi, duoda ular bizani shu qiynashmayapti, o'zligi harakat qilishyapti deb. O'shaning uchun menga bu umuman bu tarafi ko'rinmagan, men xudo xolisa o'zim erishamiz, birga erishamiz deb menga unaqa uy, u yoki mashina menga hech qachon, daje hozirgacha menga birinchi rolda emas. Muhimi birga ishlash, birga yutuqlarga erishish. Hayotda qanaqadir ko'p savobli ishlarni qilish menga birinchi o'rinda turadi. Eng muhim narsa, men o'ylaymanki, oliy ta'lim nima uchun kerak? Balki bu insonni ba'zi holatlarda ya'ni professional ko'rsatadi. Misol uchun biznesmenlar bor, maktabni ham bitirib, sirasi biznesmen bo'lib ketgan, lekin omma oldiga chiqsa, masalan, o'zini professional darajada gapirmasligi, xulqida sal o'zgarish bo'lishi mumkin. Lekin oliy ta'limni ko'rgan odam, misol uchun ham ko'rinish jihatdan, gapirishi, xulq-atvori, balki qilayotgan ishi, ya'ni umuman olganda kerak. Lekin agar ba'zi holatlar borki, mana kontrakt, masalan, men endi ochig'ini aytaman, agar hozir masalan, yana yoshligimga qaytib qolsam, mana hozirgi kundan deylik, 2022-yil, agar 19 yosh, 20 yosh bo'lsam, endi Westminster universitetida o'qimasdim. Sababi hozirgi kunda mana bu bizdagi ko'p universitetlar, endi men uni yomonlamayman. Universitet bar kerak, lekin
kontrakt jihati yoki bo'lmasam hozir shunaqa moment bo'ldiki, talabalar juda ko'p, lekin nasibangni o'zing top deydigan darajaga keldi-da. Yi ba'zi kasblarga misol uchun diplomi ham kerak emas holatlar paydo bo'ldi. Masalan, men o'ylamayman, management yoki biznes uchun 4 yil yoki marketingda 4 yil o'qish kerak. Ya'ni SMM kursini masalan qaysidir o'quv markazida o'qiydi. Endi siz o'ylang, 4 yil nima uchun qildingiz? Lekin haligi gapim, boshqa taraflardan o'qish kerak. Lekin juda ko'p pul sarflab, masalan, men o'sha paytdagi qiynalganimga keladigan bo'lsa, agar yana o'sha qiyinchilikni oladigan bo'lsam, men qilmasdim. Chunki men shunaqa qildimki, ham o'qishda, ham ishni qilaman deb vaqtida o'zim xohlagan diplomga ega bo'lmadim. Men xohlovdim, misol uchun, yuqori first class diplom olishdi. Lekin menga prosta diplom berilgan. Ana bu sharafli diplom emas. Tushundim, tushundim. Ya'ni sharafli diplom bo'lmasligi yuqori chet eldagi yuqori universitetda o'qiyolmasligimga sabab bo'ldi. Chunki qiyin edi, ba'zida imtihonlarni 2 soat qolganda bilganman universitetga borganimda. Chunki men ishga ko'p ketib qolardim. Pul topish kerak. Hammasini balans juda diplom olishingiz o'zi ham o'zi aslida katta gap bo'lgan ekanda bunoqa vaziyatda. Ya'ni diplom olishim, hattoki bitta fanni unutib qo'yganman Malayziyaga ketganimda. I agar o'sha imtihonda yiqilsam, men haydalishim kerak edi. Uchinchi bitta fanni ikkinchi marta yiqilsa haydalardi-da. Endi tasavvur qiling, men yiqildim. Men haydaldim deb o'ylovdim. Lekin qaysidir kursda o'sha fanga o'xshash fanni o'qiganligim men universitetga olib qolgan. Tasavvur qilyapsizmi? Bu psixologik bosim, juda ko'p bosimlar natijasida. Lekin men hozir shu gaplar gapirayman, baribir lekin o'sha qiyinchiliklar balki meni shu holatga olib keldi. Men misol uchun hozirgi kunda ta'lim bermaydi demayman, ta'lim beradi. Lekin asosiy konsentratsiya men o'zim mana bu xususiy maktab, universitetda ishlash bilan bog'liq sal tajriba orttirdimki, asosiy maqsad pul topishga qaratildi hozirgi kunda. Endi shunaqa bo'ldi. Afsuski. Chunki o'qishga topshirgan bola har qanday holatlar bilan kirishini o'zi bu juda katta narsa. Hozir xohlagan holatda talaba bo'lasiz. Misol uchun siz o'zingiz xohlagan universitetga kira olmadingizmi? Sizga variantlar tiqilib yotibdi. 5.5 olsangiz ham, 5 olsangiz ham, mayli kelajak topib berarsiz. Mayli kiring, xullas keyinroq nima qilarsiz. Lekin pulini to'lab qo'ying, bo'ldi, talabasiz. Talaba. Bitta joyni bilaman, endi uni ayta olmayman. Bitta o'quvchim shunchaki kirib chiqqanda, men belgilamagan ham testini. I avtobusda ketayotganda siz talabalikka qabul qilindingiz degan nima kelgan xabar. Endi tasavvur qilyapsiz, bu hozir bizda nima uchun ta'lim biznesmi degan savol nima uchun paydo bo'lgan asl sabab mana shu. Chunki biznes bu bo'ldi-da, o'sha uchun paydo bo'ldi savol. Xo'p, Express Isles brendi ostida yana nimalar bo'ladi xudo xolasa kelajakda? Endi maqsadim, ya'ni bosqichma-bosqich rivojlanish. Hech qachon o'zimda yo'q o'qituvchilarsiz katta ishlarni boshlamayman, o'zimni imkoniyatim darajasida birinchi navbatda. Ikkinchisi, hozirgi holatimizdan ko'ra yuqoriroq natijalar zabt qilishni boshladik. Mana bu yil hisobidan ancha 7-7.5 lar ko'paydi. Xudo xolasi yuqori ballar. Men shu paytgacha misol uchun aytardimki, men to'g'ri yuqori ball olbermagandirman, lekin ko'pchiligini o'zim o'qitganman. Bu birinchidan noldan. Kimdir misol uchun qayergachadir olib kelman, yarim ball ko'taribman, uni men chiqasdim deydigan darajada men uncha ko'p yoqtirmayman. Ikkinchi narsa shuki, ya'ni har bir o'qituvchini nafaqat ustoz jihatdan, moliyaviy jihatdan, hamma tomondan rivojlanishini xohlaymanki, ertaga o'zi uchun qanchadir ma'noda kasbini, oilasini himoya qiladigan darajaga yetishi. Ya'ni ularning malakasini oshirish. Mana shu London loyihamizdagi asosiy maqsad nafaqat o'quvchilar, balki o'qituvchilarni rivojlanishi uchun xizmat qilish. Men xudo xolasi qo'limdan kelgancha, endi butun mamlakatimizni nima qilib yuboraman demayman, o'zim atrofimdagi bo'lgan ustozlarni shaxsiy rivojlanishi uchun xudo xolasi harakat qilaman. Chunki ular men uchun, misol uchun, ba'zida meni shogirdim bo'lgan, inson jihatda menga ergashdi. Ba'zida ko'chanikidan kamroq bergan paytman bo'lgandir. Lekin men ustozlarga aytaman, sen qancha pul kiritsang,
o'shani misol uchun mashincha qismi saniki. Lekin ularga kursni berganman har bir narsani. Masalan, xona arendasi qanchaga tushadi? Bizani misol uchun mana ularni ham mas'uliyatini aytaman. Sizlarni reklamalarning yuqori ballaring, yuqori o'quvchini yetkazishingiz, inson jihatdan siz xaridor bilan shunaqa kontakt tuzingki, 10 yildan keyin ham sizni so'rab kelsin. Qayta va qayta yana amin bo'layapman o'sha baribir bir farzandni shu kamol topishida, ravnaq topishida oilani eng muhimi ota-onani o'rni beqiyos bo'lar ekanda. Ko'z tegmasin ilohim o'sha yaxshi tarbiya bergansizlar. O'zlaringiz ham yaxshi insonliklaringiz shunday gap so'zlaringizdan, sodda samimiyligingizdan bilinib turibdi. Rahmat, borlaringizga shukr. Rahmat kattakon. Juda xursand bo'ldim, to'g'risi. Juda sizlar bilan ko'rishib bugun juda xursand bo'ldim. Rahmat. Sizga ham katta rahmat. Salomat bo'ling. Bizlarni ham nima fikrimiz bilish uchun shuncha vaqt nima kelibsiz. Bizlar ichimizda hali ko'p 2 soatlab gapiramiz da endi uni. Men ochilib ketsam tugamaydi shuning uchun. Boringizga shukr. Boringizga vaqtlaringizni nima qilsin rahmat sizlarga. Sizlar oldilaringizda azda kam gapirmas ekanlar ham hattoki. Qarang ana jimib turibdi. Endi oilada o'zi azizam endi boshqa bolalarim ham ko'proq otadan olganda xo'jayinim umuman yolg'on gapirmaydi. Bolalar faqat to'g'ri yo'lga boshlaydi. Hozir endi bolalarimiz nabiralarni ham endi qo'ymaydi. Shularni o'qinglar, izlaninglar, harakat qilinglar deb. Endi masalan oilada bo'lak, ayol odam har zamonda bo'lsa ham yolg'on gapirishga majbur bo'ladi. Endi yaxshi tomonligida. Lekin agar sal yolg'on gapirib qo'ysam ham keyin shunday qiynalganmanda oxir kulib aytib qo'ydim. Bu shunday bo'ludi-da deb. Endi shunday xonadonda kelin bo'ldi. Mani kelinlarim ham shu nimamizga bo'ysindi. Shularni hamma an'anamizni davom ettiryapti. Men bu ham yaxshigina o'qituvchi. Qishloqqa borsa ham kelinimni juda hurmat qilishadi. Juda ham tarbiya ko'rgan qiz ekan deb. Shularni yaxshi tomonlari bizlar uchun albatta. Yutuqda. Yaxshi insonlarga yaxshi insonlar uchray degani bekor emas ekan. Haqiqatan shunisiga qoyil qoldim. Keyin aytadi qo'shnilar, nima siz bular yillar edi, yutib olgansizmi deydi. Men borgan bilan masalan men shunday Toshkentdan kelganman. Shunday bir anolarda katta dargohlarda dars beraman deb o'tirmaydi. Qishloqqa borgandan keyin birdan qishloq odamiga aylanadi. Kelgan odamni yaxshi kutib olib, yaxshi mehmon qilib, shuning uchun masalan bizning qalbimizdan joy topdi-da. Rahmat hammasiga, kelinimga ham, o'g'limga ham. Mana yaqinda 2009-yilda o'tgan o'quvchim yana IELTS o'qishni boshladi. Oradan necha yil o'tib ketdi? 13 yil. Yana sizga keldi. Men aytmoqchimanki, qanaqadir yaxshi o'qitgan bo'lasizki, u sizni tanlaydi. Men bu ichki bir nima hissiyot, ba'zida nima uchun ko'pchilik tashlab boradi kasbini, o'qituvchilik kasbini, chunki siz o'qitgan o'quvchi hech narsaga erishmasa, yoki 2 kun sizda o'qisa-da 3 kun birovga o'tib ketsa, yoki qilayotgan ishingizdan ba'zida mazza qilmasangiz, na moliyaviy jihatdan. Men har o'ylaymanki, har bir o'qituvchi agar shu kasbni ichiga kirib ketsa, birinchi o'rinda yuqori natija oladi, aniq. Ikkinchidan moliyaviy jihatida umuman muammo bo'lmaydi. Umuman. Yana shu bilan birgalikda biz xususiy maktab ochmoqchimiz, xudo xolasi 2023-yilda. Bu maktab qanaqa ahamiyatga ega bo'ladiki, bu birinchi navbatda moliyaviy maqsadni qo'ymagan holatda, ya'ni kuchli talantlarni kashf qilish uchun yuqori balli IELTS'lar, yuqori dunyoning eng zo'r universitetlarga kirish imkoniyatini yaratib berish va mana Harvard universiteti maktabiga kirgan talabam bo'ldiki, ya'ni men hozirgi kunda bilaman qanaqa qilib misol uchun chet el imkoniyatlariga moslashishi uchun, ya'ni bor tajribamni qo'llash. Hatto eng muhim narsa shuki, ya'ni repetitorlik xizmatiga hojat qolmaydi u joyda. Ya'ni men tepada aytgan yoki yuqorida aytilgan barcha ustuvga xizmatlar o'shanda mavjud bo'ladi. Ikkinchidan yana bitta narsani aytishim kerakki, mening maqsadim xudo xolisa bir kun universitet ochish emas, yoki qanaqadir yana moliyaviy bir narsa ochish emas. Chunki bola kuchlimi, uni qo'yib yuborish kerak. U dunyoni zabt etsin. U Harvardda o'qisin, u kuchli paytda. Masalan, men hozir aytaman sizga, abituriyent paytimdagi holatim hozirgi kunimdan bilim jihatdan kuchli edi. Qaysi tarafdan? Bilim olish jihatdan. Ya'ni
bola maktabni bitirayotgandagi ishtiyoq, vaqti, boshqa hayotiy chalg'ishlarga berilmagan paytda dunyoni zabt etishga imkon berish kerak. Men xohlamayman uni maktabdan universitetga sudrab borish, undan keyin yana bir kurslarga, endi bir kursga, uni 40 ga yetkazib endi hayotingizni ko'ravering. Qo'shimchasiga mana bizning motivatsiya kursimizga deydigan holatni xohlamayman. Men xohlaymanki bola shunaqa bo'lsinki, kuchli bo'lsin. Ertaga u natijaga erishsin. Birinchidan bu davlat uchun obro'. Masalan, bizning aholimiz nimaga faqat AQShda qora mehnat qilish kerak? Men xohlayman yuqori universitetlarda o'qib kelishini. Ertaga masalan, men hozirgacha ham yuqori lavozimda ishlaydigan o'quvchilarim bor. Vazirliklarda ishlaydi, boshqa joylarda. Ularni kelib so'rab ketishi men uchun katta narsa. Misol uchun sizning yordamingiz bilan, boshqa e'tiroflar. Menga mana shu narsa kerak. Ertaga nima xizmat qildim? Bilamanki, ular ming pul topgan taqdirda ham biz o'zbekmiz, baribir yurtimizga sarflaymiz. Kamida bir masjid qurdiramiz. Kamida misol uchun kimdir qiynalgan oilalarga yordam beramiz. Men o'ylamayman misol uchun yo'q o'zimiz foydalanishimiz kerak deb u bechorani yana o'zim universitetni iqtisodga yaxshilanadi deb. Unaqa qilish kerak emas deb o'ylayman. Ya'ni imkoniyati bormi? Talantni kashf qildingizmi? Bo'ldi, uni chet elda zabt etishga imkon berish kerak. O'shanda u xuddi bu nima holatga o'xshatamanki, ba'zi o'qituvchilar bor. 3 oylik programmani 10 oy o'qitadi. To'g'ri, u pul topadi. Pul topadi chunki qanchadir oydan 10 oy olsangiz. Lekin ketayotgan paytda ichida o'qituvchini deyarli haqoratlaydigan darajada nimasi bor. Chunki u biladiki ko'chada 2 oyda ham o'rganganlar bor. Tushunyapsa? Masalan, ba'zilar shunaqa yolg'on ishlatadiki, chet el universitetlar kiritadi, aldaydi. Borganda vaziyat butunlay boshqacha. Men shu uchun aytaman. Senga yuqori darajali universitet kerakmi yoki o'rtacharoqmi? Qobiliyatingdan kelib chiq. Moliyaviy holatingdan kelib chiq. Bu yerda yolg'on ketish kerak emas. Men misol uchun ayta olmayman, sen Amerikaga borib millionlab topasan yoki 10 ming dollarlab topasan. Davay menga hozir 5 ming dollar xarajat qildi. Chunki men bilaman u kartinani. Men to'g'ri hozir pul topishim mumkin. Ertaga misol uchun uni men haqimda yana qaytib kelishi bor. Mana shu uchun men o'ylaymanki, har bir xizmat shunaqa bo'lish kerakki, inson ertaga yaxshi xotiralar bilan sizning oldingizga kelish kerak. Rahmat aytish kerak mana shunaqa. Keling, bu mening o'zimni shaxsiy kabinetim, ya'ni bu yerda ko'proq vaqtim o'tadi. Ya'ni bu yerda o'qituvchilarni, o'quvchilarni va ota-onalarni yakka tartibda qabul qilaman. Endi mana shu fursatdan foydalanib, muvaffaqiyatimga hissa qo'shgan insonlarni alohida e'tirof etmoqchiman. Birinchi navbatda boshlang'ich va o'rta maktablarda ta'lim bergan ustozlarimga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shu bilan birgalikda repetitorlik kursida, ya'ni dars bergan mana shu Ilhom Jo'rayev ustozim, shu bilan birgalikda hayotimda katta hissa qo'shgan Mirshod Shakirovga alohida minnatdorchilik bildiraman. Ya'ni o'ylaymanki, mana shu muvaffaqiyatlarimning asosida ular turadi. Shu bilan birgalikda mana shu Megapolis ofisimizga ega bo'lishimizga yordam bergan Sherzod aka Sobirov va ularning oila a'zolariga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Va mana shu yerda erishadigan barcha yaxshi ishlar, savoblar ularga ham tegishli deb o'ylayman. Xohlardimki, bu dunyoda ham, u dunyoda ham mana shu joydan keladigan savob ularga ham tegib turishini chin dildan xohlardim. Sizga ham kattakon rahmat, ustozlaringizga ham, shu insonlarga ham, hammasiga rahmat kattakon. Bizlar ham ularga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Salomat bo'lsinlar. Hozirgi bizlarda bir an'ana bor Intro.tv kanalida. Kuzatuvchilarimiz juda ham zo'r o'sha introdan kelib chiqib, introni ma'no mazmundan kelib chiqib, juda yaxshi fikrlar, kommentariyalar yozib qoldirishadi. Va eng zo'r kommentariy yozgan odamlarni kuzatuvchilarimizdan biz bir sovg'alar bilan xursand qilamiz. Xo'p, bizni eng yaxshi kommentariy yozgan kuzatuvchilarimizga qanaqa sovg'alar tayyorlab qo'ygansiz? Endi baribir sovg'a bizani ko'rsatadigan xizmatimizdan kelib chiqish kerak. Masalan, men hozir masalan ta'lim beramiz yoki viza ko'magi bor bizda yoki chet elga sayohatlarni tashkil qilamiz. Va mana shu siz aytayotgan kommentariyalarni yaxshi bergan. Endi birinchi navbatda yaxshi kommentariya degan so'z bu real hayotdan kelib chiqish kerak deb o'ylayman. Ya'ni men xohlamayman, ya'ni osmonu par gaplar yoki bir narsalar bo'lish kerak emas. Ya'ni birinchi o'rinda odamning ichki hissiyotidan kelib chiqilgan kommentariya eng zo'ri.
Endi agar siz aytayotgandek, ya'ni bizani mana shu boshlagan ishimiz yoki qaysidir ma'noda bu savobli tomoni bor. Ya'ni o'zingiz ham bilasiz, o'tgan safargi intervyudan keyin nechta chet el vizasi bo'yicha ko'mak olganlar ko'pi viza olishdi va sizga alohida nima qildiki? O'zingiz ham bilasiz, sizga ko'p marta yozishdi ham bu haqda. Umr uzun bo'lsin. Yana bitta narsani alohida e'tirof qilishim kerak. Siz bilan intervyu qilganimdan keyin o'zi siz bilan intervyu men o'sha faqat san'atkorlar bilan intervyu qilardim avval va sizdan keyin juda ko'p biznesmenlar bilan intervyu qildim. Sizga ham o'sha qadamingiz qutlug' keldi bizning faoliyatimiz uchun. Rahmat kattakon. Ya'ni aytmoqchi bo'lganman shuki, bu videomizni qaysidir ma'noda kim uchun foydali bo'lishi uchun xizmat qiladigan. Mana siz taraf, biz taraf va mana shu kuzatuvchilarimizni qaysidir ma'noda to'g'ri baholashligi yana ko'p insonlarni, misol uchun, to'g'ri ma'noda xizmat olishiga yordam beradi deb o'ylayman. Ya'ni qaysidir ma'noda bizni mana shu boshlayotgan ishimizga befarq bo'lmagan 3 ta insonga alohida, ya'ni sovg'amiz borki, bu chet elga sayohatda 50% chegirma bitta ishtirokchimizga. Bittasi agar zarurat bo'lsa, to'liq kurs kerak bo'lsa, misol uchun grammatikadan IELTS olgunigacha bo'lgan butun kurs puli tekin bo'lishi. Zo'r. Ikkinchisi, uchinchisi holat bu, ya'ni mana shu viza ko'magida qanaqadir meni maslahatim yoki yordamim kerak bo'lsa, tekindan tekinga xizmat qilmoqchiman. Ya'ni qaysi ma'noda butun anketa to'ldirish, qanaqa yordamim kerak bo'lsa yoki viza nima dokumentlar yig'ish, barcha xizmatlarimiz bu holatda tekin bo'ladi. Juda ham zo'r. Xudo xolasa, eng zo'r kommentariy yozgan odam hayotini o'zgartiradigan 3 ta sovg'ani egasi bo'lishi mumkin. Chunki bu taklif qilayotgan har bir narsangiz bir insonni til bilishi yoki Amerika vizasini olishi mumkin, xudo xolasa, yo bo'lmasa sayohatga borib bir boshqacha bir fikrlab, boshqa bir dunyo qarash bilan kelishi mumkin. Xudo xolasa. Nasib bo'lsa hayotini o'zgartirishga bir yordamchi bo'ladi deb o'ylayman, xudo xolasa. Xudo xolasa mana shu xizmatni foydalanib, qaysidir ma'noda yordam olgan inson bir kun o'shani natijasini ham ko'rishni xohlayman. Bu prosta xizmat bo'lishini xohlamayman. Ya'ni siz shunaqa holatni tanlangki, siz uchun mana shu 3 ta xizmatimizdan biriga siz juda muhtojsiz. Ana shu insonga berib, ertaga chindan, misol uchun, bizani xizmatimizdan qoniqish hosil qilsa, biz xursand bo'lamiz. Intervyuni o'ylaymanki, boshidan oxirigacha ko'rib, munosib bo'lgan eng o'sha yaxshi bir fikrli kommentariyani yozib qoldirishsa, bu har tomonlama kuzatuvchilarimizga bir manfaatli bo'ladi. Xudo xolasa. Aka, kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. O'ylagan barcha ezgu maqsadlaringizga yeting, oliy maqsadlaringizga yeting. Xudo xolasa, siz bilan har yili intervyu qilish nasib etsin. Xudo xolasa. Rahmat sizga. Har bir yangi marralarni zabt etgan paytingizda intervyu qilish nasib etsin. Har bir yaxshi kunimizda yonimizda bo'lishingizdan umidvorman. Rahmat, rahmat kattakon aka. Rahmat. Qahramonimiz inglizlarga inglizchani o'rgatgan. Orqa maqsad tushib ketdi. Inglizcha gapirmoq shart. Bildirmayin. Bu bo'ladi menga 500 ga. Yetadi. Bo'ladi. Ko'p bo'ldi. Yetadi. Bo'ldi. Eslatib o'taman, hayotimizda birinchi marotaba o'qituvchi insonni xonadonlarga kelishimiz va ularni faoliyati haqida juda katta intervyu qilishimiz. Ketdik. Yana bittaga olamiz o'sha. Normal bo'ldimi? Yana bitta olaylik. Bosh kirishdimi?